Hammaga salom, mening ismim Imdod, kanalimga xush kelibsiz. Bu bahs tahlili seriyasi. Ushbu seriyadagi videolarda men har xil bahslarni va suhbatlarni iloji boricha xolis tarzda tahlil qilaman. Va bugungi videoda afsuski bahs emas, ustazation taxallusostagi bir vlogerning videosini tahlil qilaman. Bunga bir nechta sabablar bor. Birinchi sabab bu ko'plab tomoshabinlar menga shaxsan murojaat qilishdi, mana shu odamning videosini tahlil qilib berishimni so'rab. Va ikkinchisi, tushunishimcha bu odam mening g'oyalarimga ham xullas tosh otgan. Mening g'oyalarimdan biri bu tolerantlik. Men tolerantlik targ'ibotchisiman. Tolerantlik bu bag'rikenglik, juda ham qisqa qilib tarjima qiladigan bo'lsak, xullas mana shu odam bag'rikenglikka qarshi deb ikkita fikr bildirgan ekan va o'zi ham yana so'ragan ekan o'zini videosini shunday tanqid, taqlil qilishni. Shuning uchun oldindan aytib o'taman, ustazation, men sizni kimligingizni bilmayman, men videoingizni hali ko'rganim yo'q, shuning uchun iltimos noto'g'ri tushunmang. Shunchaki fikr mulohaza bildiraman, xolos. Qoralaymanmi, yaxshilaymanmi hali bilmayman, videoingizni bilmayman, shuning uchun noto'g'ri tushunmang. Boshladik. Introga gap bo'lishi mumkin emas. Qanchadan qancha mehnat ketgan mana shunday intro qilgani. Zvuk, vizual, ya'ni ovoz va mana shu ko'rinish oliy darajada zo'r boshlanish. 90. Hozirgi mavjud bo'lgan tillarning 90% aynan hozir siz bilan men yashab turgan 21 asrning oxiriga kelib yo'q bo'lib ketishi kutilmoqda. Yana bir marta qaytaraman. 90%. Yarmi emas, 3dan 1 emas, 3dan 2si emas. 90%. To'xtang, nimaga? Qanaqadir ochiq-oydin sabab yo'q-ku. Jahon urushida bo'lmasa to'g'ri, notinch yerlar bor, lekin 90% tilli yo'q bo'lib ketish uchun qanaqadir katta kataklizm yoki genotsid bo'lish kerak emasmi? Yo'q. Globalizatsiyani o'zi yetadi. nationalgeographic.com veb-saytiga ishonadigan bo'lsangiz, har 2 haftada bitta til yo'q bo'lib ketadi. Buni hatto UNESCO ham tasdiqlagan. Ipekardan hozir ko'pirtiryapti. Bu oddiy hol. Agar biz insoniyat tarixiga qaraydigan bo'lsak, ha, juda ham ko'p tillar yo'qolib ketgan. 90 emas, menimcha 99% tillar yo'qolib ketgan. Gap shundaki, mana shu National Geographic va UNESCO kabi saytlar, ya'ni shu tashkilotlar til deganda tilning ozgina bir o'zgarishini ham alohida til sifatida hisoblaydi, ya'ni qandaydir dialektlarni ham til deydi. Misol uchun Xitoyda o'zida bitta shaharda, men yashayotgan joyda bitta shaharda 4-5 dialekt bo'lishi mumkin. Va mana shuni endi bunday katta tashkilotlar alohida til sifatida hisoblaydi. Va ha, bugungi kungacha tillar kundan kunga yo'qolib ketyapti. O'zbekistonda o'zida nechta dialektlar, ya'ni she'rlar bo'lgan. Yo'qolib ketib, mana umumlashib bitta o'zbek tili bo'lyapti. Ya'ni umumlashadi. Qariga qaramay baribir umumlashadi va to'g'ri tarixdagi tillar yo'qolib ketadi. Buni unchalik ham deydigan joyi yo'q. To'xtang. Qanaqa qilib globalizatsiya? Nima o'zi? Oddiy qilib aytganda globalizatsiya bu internet va transportning evolyutsiyasidan keyin butun dunyodagi madaniyat, din va shu jumladan til ham birlashib ketib, yagona madaniyat, yagona din va yagona tiliga ergashuvchi bir ulkan jamiyatga aylanib ketishiga aytiladi. Bitta narsani aytib ketish kerakki, globalizatsiya bu faqatgina Amerika yoki G'arbni mana shu joyda hozir menimcha bitta narsani aytib o'tmadi. Ya'ni mana 10% tillar qoladi ekan, lekin bu 10% til degani 2-3 til degani emas, yuzlab tillar baribir qoladi. Ya'ni 90% yo'qolib ketdi degani minglab tillar yo'qolib ketdi, ya'ni yuzlab tillar qoladi. Ya'ni bu joyda odamlar noto'g'ri tushunishi mumkin. Voy, 3 ta til qolsa kerak, agar shu 10% bo'lsa deb. Yo'q, ko'p tillar mana shu 10% ichida. Madaniyatini tarqalishi emas. Bu barcha jamiyatlarni yashash tarzlarini to'qnashuvga aytiladi. Ya'ni ham O'zbekistondan, ham Amerikadan, ham Koreyadan va boshqa davlatlardan ham nimadir olinadi va bitta madaniyatga ergashuvchi ulkan jamiyat hosil bo'ladi. Masalan, O'zbekistonga Amerika madaniyati kirib kelganda biz ulardan nimadir olamiz. Hey bro, bitta rap eshitdingmi? Rostmi? Yo'llari uzun, o'tirib tekis bo'lib ketdi, orqamda yedim ba. Lekin
Nimaga endi bunday qilyapti? Hozir faqat repni ko'rsatib, axir Amerikadan juda ham ko'p narsa O'zbekiston oldi-ku. O'zbekiston emas, butun dunyo. Oddiy misol mana shu kiygan kiyimi, u desa va kepkasi ham g'arb davlatlaridan kelgan. Nimaga shuni ko'rsatmadi? Nimaga aynan shu yomon tarafini ko'rsatishga harakat qildi? Ya'ni shu yerda bias bor. Bias degani o'zbekchada bilmayman. Shu yomon ko'z bor. Oldindan yomon ko'z, yomon niyat bilan menimcha qilgani bilmadim. Hozircha shunda menga pichitenya beryapti. Agar biz shunday his qilyapman. Ya'ni madaniyatimiz qaysir jabhada kuchliroq kelsa, ularga ham ta'sir o'tkazamiz. Shundan kelib chiqib aytsak bo'ladiki, globalizatsiyaning ham plus, ham minus, ham neutral taraflari bor. Masalan, ilm-fan, ya'ni g'arbni tajribasidan foydalanib, biz tezroq rivojlanishga yoki ilm-fanni tarqatishga erishimiz bu globalizatsiyaning plus tarafi desak, minuslarga ulardan kirib kelayotgan behayoliklar, musiqa, feminizm va boshqa shunga o'xshagan omillarni aytsak bo'ladi. Foda, qizlar bilan mazza qilib ham yana o'rgan. Da, yop. Nimaga endi ayollarni to'sib qo'yapti? Tushunmayapman. Bironta sabab bormi? Nimaga? Va yana men tushunmadim, qandaydir yomon g'oyalarni deyapti. Feminizm yomon g'oyami? Tushunmayapman. Qo'ydim-a. Ertaga mana o'chirdim esingda. Ertaga mana shaxmoz bilan tog'ga chiqib ketaman. Sen meni yop bersan, tushunmaymi? Bo'y, davay o'rtoq. Adingi bir pochka sigaret olib-ku, Tailand sigaretlaridan. Og'aylarim oldi maqtanib, taki yuraman. Yo'q, ada Tailand sigaretlari bo'lmaydi, tomoni qirvotdi. O'zimizdan Toshkent sigareti zo'r. Agar olib yetib bersangiz, uyda kim yo'ligida? Qo'sh nata shobani olib chiqib, uyda o'tirganlarni hammasini yetib beraman. A neutral taraflarichi? Masalan, men hozir kiyib turgan hudi, avratim yopiq. Musulmonlar ham kiyishadi, ya'ni xristianlar, yahudiylar yoki hindu. Nimaga endi yomonini yomon deydi, lekin yaxshisini neutral deyapti. Aslida bu yaxshi-ku, neutral emas-ku. Ularga bu kiyim kiyish bilan tanilmagan. Yozuvlar yomon narsani targ'ib qilmayapti. Alhamdulillah. Axir ilmlardan so'raganim uchun aytaman. Xo'p, biz xalq sifatida g'arbdan nimaga endi mana shu yozuvni neutral deyapti? Axir yozuv yaxshi-ku. Separation become independent. Ya'ni jamiyatdan ajral va o'zing independent, mustaqil bo'l deyapti. Ya'ni targ'ib qilyapti mustaqillikka. Nimaga endi shuni neutral deyapti-ku, lekin bundan avvalgi narsalarni yomon deyapti. Nimaga xudini yaxshi demaydi? Nimaga xudini neutral deyapti? Nimaga kepkasini yaxshi demaydi? Nimaga buni neutral deyapti? Bu yerda adolatlik yo'q menimcha. Nima oldik va nima bera oldik? Madaniyatimiz yoki qadriyatlarimiz nimada shunaqa kuchli keldiki, biz ularga nimada ta'sir o'tkaza oldik? O'zi ta'sir o'tkaza oldikmi? Nimaga Amerika va g'arb madaniyati bizga shunaqa tez kirib keldiki, lekin O'zbekiston madaniyati ularga kirib bormadi. Sizni bilmadim, lekin men oshdan boshqa biz ularga o'tkazgan narsani topa olmadim. Agar siz bilsangiz, iltimos kommentariyada aytib keting. Rostdan bu narsa menga qiziq. Balki qaysidir davlatda O'zbek do'ppisi trend bo'lib ketgandir. Yoki haqiqiy O'zbek musulmon ayolining obrazi qaysidir g'arbiy davlatda feminizm tushunchasini yo'q qilib tashlayotgandir. Rostdan menga bu narsa qiziq. Feminizmga qarshimi bu odam? Tushunmayapman. Nimcha feminizmga o'xshab oldi? Demak, bilsangiz, kommentariyada aytib ketinglar. Biz ularga nima berganimizni topishga shunchalik qiynalgan bo'lsam, globalizatsiyadan biz nima olganimizni topishga o'tirganimda o'ylab qoldim. O'zi bizda o'zbekchilikdan nima qoldi? Butun umr pul yig'ib, ustiga yana qarz olib, katta to'y qilishmi? Yoki qora jentlar bilan faxrlanishmi? Katta bo'ldi keldi. Ah, yo, topdim. Korrupsiya. Yo, rostdan o'zbekchilikdan bizda nima qoldi? Bunda olib qarasa, hozirgi o'zbek madaniyati sobiq SSSR va hozirgi zamonaviy g'arb tushunchalaridan hosil bo'lgan qanaqadir tushunarsiz kasha. O'zimizda aytadiku, na uyolu, na biyolu. Lekin bizani o'zimizni uyolug'imiz bor edi-ku. Buxoriy, Termiziy avlodlari deymiz-ayu, ularga umuman ergashmaymiz. G'arb bunaqa bo'lib ketyapti, behayolashib ketyapti, LGBTlashib ketyapti deymiz-ayu, ularning hayot tarzini copy paste. LGBTga qarshi demak bu odam. Okay. Qo'yamiz. Xo'p, O'zbekistonga g'arb qana qilib kirib kelishi mumkin? Ikkita yo'li bor. Birinchisi, O'zbekistonga millionlab odamlar ommaviy tarzda nimagadir ko'chib kelishi, xohlab qolishi va o'z madaniyatini tarqatishi va bu narsa SSSR paytida yaqqol kuzatildi. Bilasizlar, O'zbekistonda kimdir rus tilini bilmasa, hali ham boshqacha qarashadi. Kak budda emas. Xuddiki, o'zbek bo'lsa, rus tilini bilishi shart nimagadir. Ikkinchi globalizatsiya yo'li bu internetdagi propaganda. Va buni yaqqol ko'rinishini biz hozirgi blogerlarimizning qilayotganishida ko'rishimiz mumkin. Vaynlarda qizlarni olib chiqish, nikohsiz sevishib yurish, ibo, hayo degan narsalarni shunchaki ignor qilib, yig'ishtirib qo'yish orqali g'arb madaniyatini bizga olib kirishyapti va normallashtirishyapti. Qanaqa marojni yeysan? O'sha qiz bilan gaplashishim mumkin, lekin senga bildirishim mumkin emas. Senga bildirishim mumkin, lekin sendan bo't olishim mumkin emas. Jonim, qachon qaydim? Suv ichgim kelyapti. Ichim sanday jonim, hozir olib beraman. Qadnim suv olib ber, shol. Ey, o'rta. Ana qiz qara. Danu. Yechib berasan?
Ахуду киминту, туршини қара. Коттага ўхшаватди. Я. Ой-ой, мана жоссани қараган одам туққан демуни яна. Ой, Instagramда мен мана такой жонкалар билан қинаётди мана. Базорда такой қизлар бўлади лекин. Султо, кўзлари маса шавотди шо. Ой, мана фигурасини кўзими давлена тошиб кетди. Топши олади какана ча. Ча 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 ча. О. 9 йил битта партада ўтирди-я. Раси ширин бўласан. Яшим 19-да, 13 ёшимдан чикишни бошлаганман. Ичаман ҳам, 16 ёшимдан чикишни бошлаганман. Yaqında elektronni kalyan chakishni boshladim. Men qizlar bilan ham gaplashaman. To'g'risini aytsam, chakishni ko'chada o'zim o'rganganman. Boshida ko'proq me'yorni bilmasdan chekardim. Urush janjal o'zimda bo'lmaslik. To'g'risini aytsam, oldin qizlar bilan gaplashmaganman. Shu Instagramda har xil vaynlarni ko'rib, har xil videolarni ko'rib qizlarniki qulidan mana ham ushlagim kelib, qanaqadir qizlar bilan gaplashgim kelib qoldi. Shu shundan keyin qizlar bilan gaplashib ko'rdim. Qo'ldan ishlab ko'rdim qanaqa bo'larkan, nima bo'larkan deb. Keyin yaqinda Rubik PUBG degan o'yin chiqib qoldi. Uni ham Instagramdan kimdir bitta blogger qiz reklama qildi. Shundan keyin o'ynashni boshladim. Instagramga vaqtim ko'p ketadi. Kuni bilan, tuni bilan umuman 12 soatlab vaqtim ketib qoladi Instagramga. Qanaqa qilib ertalab bo'lib qolganini bilmayman. Hayotim yarim vaqti o'zi Instagramga o'tib ketib qolyapti to'g'risi. Eng qiziqarlisi, g'arb bu jarayonda barmog'ini ham qimlatayotgani yo'q. Biz blogerlarimizga shunchaki yashil chiroq berib qo'ydik va bu narsani o'zimizga o'zimiz tilab olamiz. Endi savol, bu jarayonni to'xtatsa bo'ladimi? Globalizatsiya orqali bizga kirib kelayotgan bu narsalarga chek qo'ysa bo'ladimi? Lekin nimaga to'xtatish? Mana shu joyda bitta narsaga aniqlik kiritish kerak. Propaganda bu aniq maqsadda qo'llanilgan biron-bir jarayon, biron-bir ish, biron-bir hodisa. Ya'ni bu odam hozir mana shu blogerlar, TikTokerlar, Vaynerlar, palon pistonlar, bularning barchasi propaganda deyapti. Ya'ni bu odam ta'kidlashicha mana shu odamlar aniq bir maqsadda, ya'ni mana shu odamlarni buzish maqsadida shu vaynlarni qilyapti demoqchi, tushunishimcha. Yoki bu odam propaganda nimaligini bilmaydi. Yana bir bor qaytaraman, propaganda bu aniq bir maqsad bilan bironta ish qilish. Ya'ni mana meni maqsadim o'zbekistonliklarni o'ldirib yuborish va mana o'zbekistonliklarni o'ldirishga olib keladigan bir ishlarni qilib, mana shuni targ'ib qilish. Ya'ni mana shunga olib keladigan o'zbekistonliklarning o'limiga olib keladigan ishlarni qilishim mana shu propaganda bo'ladi. Lekin men o'ylashimcha, O'zbekistondagi TikTokerlar, Vaynerlar bu ishni shu O'zbekistondagi hayoni yo'qotish uchun qilyapti shekilli emas bu videolarni. Bu videolarni qilishiga sabab juda ham ko'p o'zi. Biz umuman ijtimoiy omillar bor. Eng birinchisi bu oson informatsiya. Ya'ni biz oson informatsiyani yoqtiramiz. Misol uchun qandaydir ilmiy mavzular ko'rgandan ko'ra osongina hiring-hiring videolarni ko'rish bizga yoqadi. Va shu sababli mana shu oson informatsiya sababli mana shu vaynerlar juda ham popularni. Chunki bizga shu oson informatsiya yoqadi. Oson hazm qilinadigan ma'lumot bizga yoqadi, shuning uchun biz ularni ko'proq ko'ramiz. Ilm fanni bilsangiz kerak, 100-200 ta odam ko'radi xolos. Ishonchim komil, men sizga aniq aytaman, darsha O'zbekiston segmentida xuddi shu vaynerlarchalik ilm fanni targ'ibot qiluvchilari ham bor, lekin ularning bazasi, ya'ni ularning muxlislari unchalik katta emas. Shu, ya'ni aytaylik, O'zbekistonda bor ana 10 mingta vayner bor deylik. Ishonchim komil, 10 mingta ilm fan targ'ibotchisi bor, lekin afsuski, bitta vaynerda 1 million podpishik bo'lsa, obunachisi bo'lsa, ilm fan targ'ibotchisida 100-200 ta obunachi bo'ladi. Shu sababli ilm fandagilarni biz ko'rmay qolamiz. Lekin bular bor. Shu tushunmayapman, nimaga bu odam propaganda deyapti. Noto'g'ri tushuncha. U ushbu vaynerlar xullas propaganda qilishmayapti. Propaganda umuman siyosiy, odatda siyosiy tushuncha propaganda. Ishimiz kerak. Yaxshini olib yomonni tark qilish iloji yo'qmi? A yaxshini yomondan ajratib beradigan mezon bizda yo'qmi? 15 asr oldin bizga berilgan shu mezonni nimaga to'satdan bizga hozir bizani avlod yig'ishtirib qo'yishga qaror qildi. G'arb dindan gapiryapti xullas bu odam. Endi tushunali nimaga ayollarni to'sib qo'ygan. Endi tushunali nimaga LGBT va feminizmni yomon deyapti. Okay. Bu shuning uchun menga xullas berishdi bu videoni. Tushunali, akamiz dindor ekan. Boy va kuchliligini ko'ribmi? Boy bo'lsa bo'ldi, значит u to'g'ri yo'lda deganim. Yoki shunchalik ko'p odam bunga erishayotganini ko'rib, bu oddiy hol bo'lib qoldi-ku. Bo'ldi, значит bu to'g'ri yo'l ekan, deb qabul qilib ketaveramizmi? Birodar, bu videodan maqsad bitta. Sizni bir narsaga ishontirish. U ham bo'lsa, bizani hammamiz hozir ommaviy propaganda ta'siri ostidamiz. Va yoshlarimiz bu manipulyatsiyaga nafaqat berilib ketishyapti. Uni quchoqlab kutib olib, uni tarqalishiga hissa qo'shishyapti. Agar noto'g'ri,
fikrlarimni noto'g'ri yoki noo'rin deb o'ylasangiz, u qaq rasmini noto'g'ri deb o'ylayapman, siz ommaviy propaganda deyapsiz. Qayerda propaganda? Kimda maqsad bor yoshlarni buzish? Oqlagan vaynerizdan so'rang, maqsading nima deng? Hech kim aytmaydi, "Ha, meni maqsadim yoshlarni ongini buzish" deb. Yo'q, maqsad pul ishlash, maqsad popularni bo'lish, ya'ni tanilish. Hech kimda maqsad O'zbekistonni rasvo qilish, hayot tushunchasini yo'q qilish degan vayner yo'q. Spotline'ga men adashayotgan bo'lsam, spotline. Bemalol menga aloqa qiling. Yoki video olib, chiroyli xulq bilan o'z fikrlaringizni bildiring va men qatta xato qilganimni menga isbotlab bering. Yo'q, mana shu joyda xato qilyapsiz, mana men sizga isbotlab beraman. Lekin menga yo'qdi bu odam, mana qaysir ma'noda o'zini to'g'ri tushuntiryapti va agar xato qilayotgan bo'lsam, iltimos menga ayting deyapti. Hurmatga sazovor. Yana bir bor aytaman, uzr, ismingizni bilmayman. Xato qilyapsiz. Ommaviy propaganda deyapsiz, xuddiki vaynerlar qandaydir maqsadda bu ishni qilayotgandek. Ularning maqsadi bitta, boylik va muxlislar yig'ish. Bo'ldi. Yoki hech bo'lmasa, kommentariyada chiroyli xulq bilan fikrlaringizni qoldiring. Men nima uchun bunaqa gapiraman? Chunki bundan oldin aytilgan va ayniqsa keyin aytiladigan gaplarga 100% ishonmaganimda yoki zarracha shubham bo'lganida umuman og'zimni ochmagan bo'lardim. Tinchgina ingliz tilini o'rgatib yurgan bo'lardim. Lekin men bu narsani gapirishni shaxsiy majburiyatim deb bildim. Ingliz tili o'qituvchisimi bu bola? O'xshamaydi. Nima kerakligini video davomida tushunib yetasiz inshaalloh. Telefondan boshingni ko'tarsang-chi, yana bemani vaynlarni ko'ryapsanmi? Sen ham boshladingmi endi? O'zicha boykot qilish kerak shularni. Qizlarni olib chiqishadi videosida. Ichib chakib yurishganini qayta-qayta xalqqa ko'rsataverib, hammani gunohga targ'ib qilishyapti. Sen bo'lsa shularni promotorini ko'paytirib beryapsan. Va o'zingni ham qarashlaringda shu narsani normallashtirib qo'yibsan. Mening imonim kuchli. Propagandaga berilmayman. Endi promotor keladigan bo'lsa, bitta meni promotorim hech nimani hal qilmaydi. Xuddi shu gapingni aytayotgan millionlab odamlar ko'p narsani hal qilib qo'yibdi. Undan ko'ra boshqalarni ham shu narsani ko'rmaslikka chaqirish kerak. Xudo ko'rsatmasin, bir kun kelib o'zimizning oiladan shunaqa illa chiqsa nima bo'ladi? Bitta men o'rtoq. Hech narsaga targ'ib qila olmayman. Gapirish kerak bo'lganda shuncha odam, shuncha blogerlar bor, gapirgan bo'lardi. To'g'ri, qizlar chiqishi yomon. Chekish, ichishlar chiqadi. Lekin jamiyatni ulamas fashqa tortayotgan. Chunki bu narsalar odatiy hol. Hech kim bu narsani qoralamayapti ham. Qani qaysi blogerdan gapirib chiqyapti? Xalq ham ko'nikib bo'lgan bu narsalarga. Buni oddiy holga aylantirgan shu videolar emasmi? O'zidan o'zi oddiy holatga aylanib qolmaydi-yu. Men bilmayman to'g'risi. Qizlar chiqadimi, chekadimi, ichadimi? Bu shunchaki kulgili. Ko'rinishi unaqa vahimali deb o'ylamayman. Aslida-chi, vahima qilmaslikni o'zi g'alati. Bo'pti, men ketdim. Ukamni maktabdan olishim kerak. Sen yaxshi o'tir. Men tezroq bormasam bo'lmaydi. Decision. Besh ketish kerak. To'g'risi, mana shunday kadrlar, ya'ni qo'shimcha qilish, badiy, ya'ni o'zib budojestvenniy alohida yana dublyaj e'tibor bergan bo'lsangiz, dublyaj qilingan alohida, ya'ni video ustiga ovoz qo'yilgan. Oliy darajada molodets ish kerak. Zo'r chiqqan. Lekin klishe. Katta klishe. Menimcha shunchalik klisheki, mana shu krasavchik bola orqasida holi bori, mana shu bola haq bo'lib chiqadi, oddiy hol degan odam noto'g'ri bo'lib chiqadi. Shunchalik mana klishe ishlashyapti. Ozgina oshirib yuborishgan, bachkanalik qilib qo'yishgan, lekin baribir molodets. Mana shu sana zo'r. Responsibility, yoki mas'uliyat tarqoqligi. Hozirgi ko'rgan videoyingizda aynan shu tushuncha yaqqol ko'rsatilgan edi. Bitta men nimani ham o'zgartira olardim. Men shu teoriyaga ozgina qiziqib ko'rdim. Nimaga odamlar qo'shishi mumkin bo'lgan hissasini kichkina deb o'ylashga o'zini majburlaydi yoki shunga o'zini astoydil ishontirishga harakat qiladi. Keyin bildimki, odamlar mas'uliyat degan narsani bitta katta birlik deb tasavvur qilib, yordam berishi mumkin bo'lgan odamlar soniga bo'lib olishar ekan. Masalan, aytaylik, kimgadir yordam kerak va shu yordamga muhtoj bo'lgan odam atrofida 1000 ta yordam bera oladigan odamlar bor. Va shu 1000 ta odamni har bittasini nazdida mas'uliyat 1000 ta kichkina mas'uliyatchalarga bo'linib ketadi va har bitta yordam bera oladigan odamga kichkina mas'uliyatchadan to'g'ri keladi. Shundan kelib chiqib aytsa bo'ladiki, qanchalik ko'p odam hissa qo'sha oladigan yoki yordam bera oladigan bo'lsa, har bir odamga shunchalik kamroq mas'uliyat yuklanadi va oqibatda ular yordam berishga shunchalik kamroq motivatsiyaga ega bo'lishadi. Lekin yordam bera oladigan odamlar soni 1000 emas, 10 ta bo'lsa, ularning har birining fikrida mas'uliyat endi katta 10 ta bo'laklarga bo'lindi.
va ularni har bittasi yelkasida yordam berishga og'ir mas'uliyat sezishadi va shundan kelib chiqib ularni motivatsiyasi ham kuchliroq bo'ladi. Shu teoriyani isbotlash uchun men Istanbul ko'chalarida kichkina eksperiment o'tkazdim. Shu joyda bitta narsani aytib o'tay, mana Amerikani yoqtirmaydigan odamga o'xshayapti. Aynan Amerikada mana shu mas'uliyat tushunchasini to'liq tushuntirishadi. Maktablarda agar siz ovoz berishga chiqmasangiz, har xil ovoz berishlar bo'ladi. Mahalla komitasini ovoz berishi, shahar hokimiyatiga ovoz berishi, ya'ni hokimni tanlaganda yoki mahalla raisini tanlaganda, prezident tanlaganda, xullas har qanday ovoz berish aksiyalari bo'lganda, agar bironta o'quvchi ovoz bermayman, bitta ovoz meni ham hal qiladi desa, tamom, butun maktabga olib chiqib, hammani o'rtasida sharmanda qiladi mana shu studentni. Ya'ni Amerikada shu tushuncha bor. Mas'uliyat, ya'ni bir dona bo'lsang ham senda mas'uliyat bor. Chunki mana shu tomchi bo'lib daryo bo'lib deyishadi-ku. Mana shu tushunchani Amerikada juda ham qattiq targ'ibot qilishadi. Mana shuni aytib o'tmoqchisiz-ku. Faqat yomon joyini gapirmasdan. O'zbekistonda aytmoqchi mana shu yo'q. Bir kishi tinchgina o'tirmaysanmi? Menga mana juda ham ko'p yozishadi. Ateist ekansan, tinchgina ateistligini qilmaysanmi deb kechirib qo'yasiz. Mingta ateist bor. Agar mingtasi chiqib gapirsa, ateistni mana kuni bugungi kunda qilib bo'lmar edi. O'zbekistonda bo'lsangiz kerak, ateistlarni urib rasvosini chiqarishadi. Lekin mingtasi chiqib men ateistman deganda mana uje qandaydir masta bo'lar edi. He, dinchardi. To'g'ri gapiryapti bu odam. Вообще молодец. Монтаж. Birinchi bo'lib odam juda ham ko'p va gavjum bo'lgan joyga bordim va undan keyin odam nisbatan kamroq bo'lgan joyga bordim. Ikkala joyda ham atiradan popkamni ichidan qimmatbaho narsa tushib qolishi yoki o'g'irlanib ketishi mumkin bo'lgan holda ochib qo'ydim va xuddiki o'zim ochilib qolganini bilmayman. Odamlar juda ham ko'p bo'lgan joyda nechta odam menga, "Ey, popkangiz ochilib qopti, yoqoling deb aytishini aniqlash uchun." Va xuddi shunday, odamlar kam bo'lgan joyda ham menga nechtasi kelib, "Popkangiz ochilib qopti, yoqoling deb aytishini bilish uchun." Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hozir inshaalloh eksperiment o'tkazamiz. Popkangiz ochilib turibdi, nechta odam popkangiz yoqoling. Spokida ochib qolgan ekan deb aytishini ko'ramiz inshaalloh. Popkani ichida noutbuk bor, qimmat narsalar bor. Tushib qolish ahvolida turibdi, o'shaning uchun hozir inshaalloh gavjum ko'p odamlarning orasida nechta odam bizaga yordam berishini ko'ramiz. Bismillah. Xo'p, eksperiment davomida juda ham qiziqarli rezultatlarga duch keldim. Nisbatan odamlar kamroq bo'lgan joyda yarim soat yurdim va oldimdan 300 ta odam o'tib popkam ochiqligini ko'rgan bo'lsa, ulardan 10 tasi oldimga kelib, "Popkangiz ochilib qoldi, yoqoling" deb aytishdi. Odam juda ham gavjum bo'lgan joyda 2 barobar ko'proq vaqt o'tkazdim. Ya'ni yarim soat emas, 1 soat. Va oldimdan 1000 ta odam taxminan o'tib popkam ochiqligini ko'rgan bo'lsa, ulardan nechtasi popkam ochiqligini menga aytdi deb o'ylaysiz? Atigi 3 tasi. 3 ta odam oldimga kelib, "Popkangiz ochilib qoldi, yoqoling" deb aytishdi. 1000 tani ichidan 1 soat aylandim. Ammo bundan oldin gavjum bo'lmagan joyda 3-4 ta odam oldimdan o'tdi, yarim soat ichida 10 tasi yordam berishdi. Farqni ko'ryapsizmi? Bu eksperiment bundan oldin ko'rgan videoingiz ichidagi bitta men nimani ham o'zgartirardim degan paradoksni yaqqol demonstratsiyasi. Menimcha xato xulosa, juda ham ko'p omillarni hisobga olish kerak bu eksperimentda. Birinchi omil bu odamlar e'tiborsizligi. Men basharamitaydan o'tib ketgan do'stimni ko'rmay qolaman ko'chadaligimda. Ya'ni odamlar bunchalik e'tiborli emas. Ba'zi bir odamlar o'z hayoli bilan, ba'zi bir odamlar band telefonida, ba'zi bir odamlar bir narsalar haqida o'ylayapti va hokazolar. Ba'zi bir odamlar shunchaki e'tiborsiz, ya'ni ko'rmay qolishgan. Menimcha to'g'ri, xullas eksperiment yaxshi, molodets, lekin xulosa menimcha samimiy emas, xolis xulosa emas. Odamlar 333% ko'proq joyda 333% kamroq yordam keldi. Ya'ni odam kam bo'lgan joyda men 2 barobar kamroq vaqt o'tkazdim. 1 soat emas, yarim soat. Agar o'tda ham 1 soat yurganimda, Alloh xolam, 2 barobar ko'proq, ya'ni 10 emas. Kakrastaki mana eksperiment shuni tasdiqlayaptiki, agar odamlar ozroq bo'lgan joyda, ya'ni jim joyda odamlarning e'tibori yuqoriroq bo'ladi va mana shu e'tibori yuqoriroq bo'lganligi sababli sumkasini ko'rib qolgan bo'lishi mumkin va shu bilan "Ey, sumkangizni yopib qo'ying" degan bo'lishi mumkin. Ya'ni men hozir buni eksperimentni yomon demayapman, yo'q, chunki ilm fanda aniq bo'lish kerak, ko'plab omillarni hisobga olish kerak. Bu yigit esa shunchaki mana shu muhim bo'lgan omillarni chetga surib qo'ydi. Noto'g'ri, ya'ni xolis eksperiment emas. Taqrizdan o'ta olmasdi. Misol uchun men hozir bu tadqiqotini, eksperimentini taqriz qilmoqchi bo'lganimda yer bilan yakson qilgan bo'lardim.
20 ta odam menga yordam berishi mumkin edi. Xulosa shundaki, agar siz ham diffusion of responsibility yoki mas'uliyat tarqoqligi tushunchasiga tushib qolsangiz, katta ehtimol bilan o'zgarish umuman yo'qligiga yoki holat yaxshilanmasligiga olib keladi. Shuning uchun har birimiz yelkamizdagi mas'uliyatni his qilib, jamiyatimizda zahar tarqatayotgan bu vayner yoki blogerlarni aktivini bitta dona promoter bilan oshirib qo'yish emas, balki ularni aktivini tushirishga hissa qo'shishga mas'uliyatni sezishimiz kerak. A bitta men nimani ham o'zgartirardim deb o'tiraversak, jamiyatda umuman o'zgarish bo'lmaydi. Yoki bo'ladi, faqatgina yomon tarafga. Chunki bizani ba'zi blogerlarimiz ter to'kib har kuni shunaqa vaynlar chiqarib yotibdi va ularni millionlagan odamlar ko'rishyapti. A qanaqa qilib bunaqa kontent shunchalik vayn rivojlanganmi O'zbekistonda? Xabarim yo'q. Ularni ko'payishini yoki ommalashishini kamaytirishga hissa qo'shsak bo'ladi. Yaqinda esingizda bo'lsa, bitta mashhur avto bloger qattiq boykot qilindi. Nima uchun? Qaysidir podkastda o'zbek xalq haqida ortiqcha gapirib qo'yibdi, keyin u narsani tan olmadi deyishdi va menga qatadir aytishdiki, monopoliyani ham qatadir qo'llab-quvvatlab qo'ygan deyishdi, vallohu alam. Xo'p, boykot qanaqa bo'ldi? Shunaqa kuchli bo'ldiki, subhanalloh, odamlar nafaqat uni fikriga qo'shilmasligini bildirishdi, balki undan g'azablanib, nafratlanib so'kib tashlashdi, subhanalloh. Men O'zbekistonda bunaqasini to'g'risi hali ko'rmaganman va men bundan keyin xulosa qildimki, O'zbekiston xalqi ham boykot degan narsani qila olarkanmiz, subhanalloh. Nimaga unda shu Viner va Fax tarqatuvchi blogerlarni, shu avto blogerlarni boykot qilganimizni 10 dan 1 ni ham qilmaymiz, subhanalloh. Sababi mana shu debatlarni ko'ruvchi odamlar ilm o'rgangani, tinglagani, e'tibor bergani, xulosa chiqargani debatlarni eshitishadi, podkastlarni eshitishadi, mana shu avtoblogerni eshitishadi. Vaynerni ko'rganlar esa shunchaki ko'ziga fordiq bergani. Chunki aytganimdek, bachkani oson hazm bo'ladigan ma'lumotni biz xush ko'ramiz. Chunki mana tualetda siz tualet o'tirganingizda kechirasiz. Nimani xush ko'rasiz? O'tirib olib birontta ilmiy jurnal o'qishnimi yoki birontta podkast eshitishnimi yoki 6-10 sekundlik birontta farosatsiz hazilni ko'rishnimi? Tushunyapsizmi? Mana shu sababdan avtoblogerni boykot qilishgan, chunki tinglovchilar uni xullas eshitishadi. Xulosa qiladiganlar, avaynerlarni, polomstonlarni umuman ishi bo'lmagan odamlar ko'radi. Qilmadi, enasini emsin. Shu o'ndan biri mayli, ularni qo'llab-quvvatlaymiz. Ular bizani hozir davra. Oddiy misol, u o'ndan biri ham kerak emas. Qandaydir no-name kecha kuni chiqib, masjidga qo'ymash kerak, politsiyani, xullas, ichki ishlarni masjidga qo'ymash kerak degan, otkesda 100 ta, 200 ta prosmotr yetgan uni videosi. Lekin darhol o'rniga qo'yilgan. Ya'ni gap vaynerlarda emas. Gap odam berayotgan ma'lumotda, agar ma'lumoti haqli bo'lsa va odamlar mana shu ma'lumotga ma'lumotni tinglasa, mana shunda xavf bo'ladi. Lekin vaynerlar qanchalik xavfli ma'lumot keltirmasin, odamlar vaynerlarni tinglash uchun, ularni qilgan ishlarini xulosa qilish uchun ko'rmaydi. Orada chiqarish uchun ko'rishadi, xolos. Bizani geroy. Shuning uchun vaynerlarga biroq e'tibor bermaydi demoqchiman. Ularni oddiy xalq ichidan chiqib ko'tarilib ketishdi-ku axir. A nima qildi videosida qizlarni olib chiqsa, nikohsiz sevishib yurishlarini, fahshni, ichib chakib yurishlarini ko'rsatib yursa nima qildi? A boy ko'tarilib ketdi emas, shunchaki mashhur. Ketishdi-ku pul topish. Umuman boshqa tushunchalar bilan. Olimlar, misol uchun, mana olimlar ko'tarilgan bo'lar, lekin itam tanimaydi ularni. Shu tushunasidan. Qanaqa qilib biz ularni boykot qilamiz, to'g'rimi? O'zbekistonda bloger qolmay qoladi-ku. Yo'q, qolmaydi. Agar kontent bozorida bunaqa fahshiy kontentlar umuman qabul qilinmasligini biz jamiyat sifatida ko'rsatib qo'ysak, ular ham talabga qarab o'zini taklifini inshaalloh o'zgartiradi yoki bozordan umuman chiqib ketadi. Siz esa propagandaga berilib, bu blogerlar sizning talablaringizni siz uchun belgilab berishiga qarab o'tirmasligingiz kerak. Yana noto'g'ri ishlatyapti propaganda so'zini. Hamma kontent kuzatuvchi sifatida ma'lum bir kontentni boykot qilsa, o'z-o'zidan taklif ham yo'q bo'lib ketadi. Ya'ni shu blogerlar ham hech bo'lmasa, shu kelib videoni boshqacha aloqali bo'lmasa, hozir yana boykot bo'lib ketadi yoki promotorlar tushib ketadi deydi inshaalloh. Agar biz jamiyat sifatida ko'rsatib qo'yishga qo'pol qilganda duhimiz yetsa, nimani? Jamiyatda bunaqa fahshiy kontentlar qabul qilinmasligini. Masalan, g'arb tomonida LGBT kontentlari trendda. Juda ham ko'p ko'riladi. Hamma qiziqadi, u bugun yangi qanaqa jins o'ylab topishgan ekan odamlar deb. Alhamdulillah, bunaqa kontent bizda yo'q. Yana bir marta aytaman, alhamdulillah. A nimaga? Chunki bunaqa chunki qonun bor. Kontent bizda qattiq qoralaniladi va hech qanaqasiga qabul qilinmaydi. Kimdir shu narsani qo'llab-quvvatlab chiqsa biladi, odamlar yog'ilib kelishadi. Hozir boykot o'p ketaman, rasa ko'p odamlar kanalimga spam bosib tashlashadi. Yana eng yomoni, umuman ko'chada ko'zimni ko'tarib yura olmayman. Sharmanda o'p ketaman. Undan ko'ra shu videoni chiqarmay qo'ya qolay deyishadi. Odamlar bu narsaga qarshiligini bildirishdan faxrlanishadi. Odamlar ichida qanaqadir g'urur borki, mana shu narsaga qarshi fikrini bildirib chiqsa. Va bu yaxshi. Biz bu narsaga jirkanchligini, bu narsa qabul qilinmasligini odamga aytib qo'yishimiz kerak. A nimaga unda xuddi shunaqa muomalani bunaqa fahshiy kontentlarga ham qilmaymiz? U ham bu ham jamiyatni fahshga olib kirib ketmayaptimi? Nikohsiz sevishib yurishlarni oddiy holga aylantirish. Ozonim bo'lganda shattoq endi va quchoq olayman. Chinni bo'lmay? Sen bo'lgan bo'larding. Massajlaringiz yo'q, fenda kutib qo'ygan bo'lardim. Ha. Oh.
Endi bilmadim qanaqa qiz bo'lishidan qat'iy nazar bizni klipga niya bichni bir energiyaga to'la qiz bo'lsa yo'q demasadik. Hosiyob bozorida qiz qidirib yuribmiz. Buxorodagi qizlar hosilani topib qidirib casting qiladi. Ham og'aynlarimmi? Qizi bor. Agar meni ham qizim bo'lganda baxtli bo'larmidi. Vau, chiroyli qiz ekanmi? Lekin qosh ko'zlari, lablari atak sevishi berardim. Bugun men sizlarga qizlarni o'rashib o'rgataman. Kecha gapi biri bo'lgan og'ayni. Yo'q, ha, qizlarning har xillari, mamlar ham qimmatlari, qo'li qurug'i hammasidan bor. Ey, dacha tayyor. Qizlar tayyor. Ketdingmi? Anaqa? Kalpir qo'shgan deyib turibdi. Chamaroq baqir chaqirib qo'yormasiz? Kam, undan xotira olmas. Sen ham o'zimizlarga o'tib ketding-ku. Lekin qizlar yomon navki yoz har kuni har xili bilan. Cho'llarim deb mana. Sen chaqta olmas ekan. Qo'shamiz. Ulam qizlar ham gaplashib qo'ygan, hozir kelyapti. Shunaqa vaynlar bormi? Bilmagan ekanman. Qizlarni marketing mahsuloti sifatida videolarda olib chiqish, ichish, chakishga o'xshagan narsalarni jamiyat nazarida oddiy holga aylantirib qo'yish yoki unchalik jiddiy muammo emasmi? Jiddiy muammo, lekin bu propaganda degani emas. Yoshim 17-da. 15 yoshimda chekishni boshlaganman. Zino ham qilganman. Pornografiya ko'rganman. Hamma narsa 15 yoshligimda uydagilarim telefon bilganim boshlagan. Telefondan har xil blogerlar, vaynlar ko'rardim. Va havas qilardim. Ba'zida ularga o'xshab ketardi. O'sha yili chekishni boshlaganman. Maktabimdagi o'quv bo'lgan sinfdoshlarimda 8-ta chekasi 8-inchi sinfdan beri aniq chekadi va ichadi. Ishtiyoqim o'sib borib, maktabidagi boladan dori olmoqchi bo'ldim. Lekin olmadim. Undan tashqari uyga olmoqchi ham bo'lganman. Bilishim bo'yicha parashok yokida sintetikani bir tur edi. Bir kitob telefondan pornografiya ko'rib, masturbatsiya qilardim. 16 yoshimda izmogacha ham yetib qoldim. Birinchi inson bilan real hayotda ko'rishib, jinsiy aloqa bo'lmagan, lekin shunaqa niyat qilgan. Aslida real hayotda bo'lmasa ham, internetda real hayotdagidan qolishmaydigan ishlarni qilish mumkin. Aslida inson oilali bo'lgan. Ikkinchi o'g'il bola o'rtog'im bilan real hayotda ko'rishganmiz. U payt 16 yosh edim va u ham 16 yosh edi. Zino qilganmiz. Lekin men qiz bola bo'lganligim uchun va u hali yosh bo'lganligi uchun oxirigacha bo'lmaganmiz. Undan boshqa hamma narsa bo'lgan. Lekin hali ham qiz bo'laman. Maktabimda tengdoshlarim 2007-2008 yilga 4-ta qiz homilador bo'lib, homilasini tushirib kelibdi. Yaqinimda opachasi klinikada ishlaydi. Uni aytishiga ko'ra, aslida bunaqa qizlar ko'p ekan. Qiz bolaligini tekshirtirgani ham ko'p onalar qiz olib kirishar ekan. Yaqin insonlarim ichida 2-ta insonda bor. Tasodifan bilib qolganman. Borgan sari bunaqa narsalar yoshlar ichida ko'payib boryapti deb o'ylayman. Qizlarga borishlar, mansabdorlarim orasida bu narsa bormi yo'qmi aniq bilmayman. Lekin har xil Telegram guruhlari bor. Ovnach ko'p. U yerda bemalol yigit istagan qizni, qiz istagan yigitni topishi mumkin. Bu narsa hozir muammo emas. Har bitta viloyatda topish mumkin, ayniqsa Toshkentda. O'sha guruhda hattoki kvartira topsa ham bo'ladi. Bundan hammasini topa qilganman, lekin haligacha pornografiya ko'rishni va masturbatsiyani tashlamaganman. Yoki qaysi musulmon aytadi, "Ay, yo'q, shu qizlar chiqaversin, bu maqti qizlar chiqsa, bu yomon emas." Yoki, "Ay, endi yoshli sevishib yurursin, maqti nikohsiz bo'lsa, ha, bola bo'lib qolsa, uylantirib qo'yamiz." deb aytasmisiz? Siz shunaqa qaraysizmi holatga? Umid qilamanki, yo'q. Lekin jamiyatimizdagi bu blogerlarning kontentiga nisbatan bo'lgan jinjitlik ularni qo'llab-quvvatlash bilan bir xil-ku. Agar odamlar bunga qarshi bo'lganida, hech bo'lmasa shu LGBTni boykot qilgandagi bir xil boykot qilmasmidi? Masalan, yaqinda ko'rgan bo'lsangiz, men propaganda nomi ostida bitta video chiqardim va u video kutilmagan darajada ijobiy qabul qilindi, alhamdulillah. 250 mingta prosmotr, 28 mingta like, 5 mingdan ko'p kommentariya. Bu men kutganimdan bir necha barobar kattaroq natija, alhamdulillah. Kommentariyalarning 99% ham juda ham ijobiy kayfiyat yozilgan. Ichimdagini aytdingiz, bunaqa videodan yana chiqaring. Aytib chiqarkanku kimdir shu narsani, alhamdulillah, deb aytishdi. Bu izohlarni o'qib bildimki, bu rostdan ham xalqni dardi ekan. Oddiy holga aylanib qotgan bo'lsa ham, xalq buni qabul qilgisi kelmayapti. Lekin meni ajablantirgan narsa shu bo'ldiki, bitta ham odam bu fikrni davom ettirmadi. Bitta ham bloger chiqib o'z pozitsiyasini bildirmadi. Okay, pozitsiyamni bildiraman. Shuncha eshitdim. To'g'risi bo'lgim keldi, lekin tugatishini kutdim. Xullas, bu yerda juda ham katta ijtimoiy muammo bor va mana shu eng katta ijtimoiy muammolardan biri mana shu holatga olib kelgan. Bu taqiq. Qancha ko'p taqiq qo'ysangiz, shuncha ko'p odamlar mana shu taqiqni buzishga qiziqishadi. Ya'ni yoshlarda mana shu seksga qiziqish nima sabab? Qiziqishiga sabab taqiq bor. Mana qizlarning bokiraligi yoki bunda hayo, bu narsa yomon, bu narsa yomon, mana shunday taqiqlar borligi sababli odamlar intiladi, yoshlar intiladi.
Yoshlar bizni shunaqa jonzot. Biz hammamiz shundaymiz. Biror narsa taqiqlangan bo'lsa, mana shuni qiligimiz keladi. Agar taqiq bo'lmaganda biz to'ygan bo'lardik bu narsadan. To'g'ri-da, agar taqiq bo'lmasa nimasi qiziq? To'g'rimi? Taqiq borki, odamlar mana shuni qilishmoqchi. Mana shu qiz aytayapti, guruhlar bor, umuman muammo emas. Muammo ko'pchilik odamlar uchun mana shu guruhlarni topish muammo. Siz topasiz. Chunki bu narsalar taqiqlangan. Shu sababli odamlarda mana shu qiziqish bor. Mana shu taqiqni bu odamni o'zi mana targ'ib qilyapti. Ayollarni to'sib qo'yib, har safar ayollarni to'sib qo'yganingizdan keyin ayollarga bo'lgan qiziqish battar oshadi. Mana shu shahvat battar oshadi. O'zingiz o'ylang. Har joyda ayolni to'sib qo'ysa, qarama bunga, bunga qarama, bunga qarama desa, odamni qaragisi keladi, ko'rgisi keladi. Shu sababli shahvatni qo'ziydi. To'g'risida nechta variant bor? Yoki bu juda katta muammo demoqchiman. Agar mana shu muammoni hal qilsa, ya'ni taqiqni yo'q qilib, hamma narsaga neutral qaraydigan bo'lsa, odamlarda bunday qiziqish bo'lmaydi. O'zi fahshiy kontent chiqaradi yoki oldida yaqin tanishlari shunaqa fahshiy kontent chiqarib, ularni obro'sini tushirib qo'yishdan xijolat bo'ladi yoki uchinchisi o'zini obro'si tushib qolishdan qo'rqadi. Balki ya'ni bu odam aytmoqchiki, shunday videolar qilmagan odam o'zi shunday kontent qiladi, fahshga chorlovchi yoki nima dedi? Yani shu narsasini o'zi fahshiy kontent chiqarmadi. Bitta ham bloger chiqib o'z pozitsiyasini bildirmadi. Bir nechta variant bor. Yoki o'zi fahshiy kontent chiqaradi, yoki oldida yaqin tanishlari shunaqa fahshiy kontent chiqarib, ularni obro'sini tushirib qo'yishdan xijolat bo'ladi, yoki uchinchisi o'zini obro'si tushib qolishdan qo'rqadi. Balki mana men bu haqda gapirmayman. Nimaga? Chunki men fahshiy videolar qilmayman. Mening tanishlarim bunday videolar qilmaydi. Va men o'zim bunday emasman. Men oilali odamman. Harom bu odam qayerdan oldi bu variantlarni? Mantiqiy xato. Balki bordir shu narsa bilan kurashishga bel bog'lagan odamlar. Lekin men ularga hali duch kelmadim va umid qilamanki, prosta topolmaganim uchun hali duch kelmadim. Lekin dindorlar qilib yotibdi-yu, har qanday domla bunga qarshi kurashadi-ku. Lekin gumonim yaxshi. Unaqa odamlar bor va harakat qilishyapti inshaalloh. Minglab odamlar bor. Men videoni ulashib qo'yish haqida gapirmayman yoki gap borasida shular ham yomon yo'lga kirib ketishyapti deb to'g'rilash kerak shularni deyish haqida gapirmayman. Men hozir maydon ularni to'g'rilash kerak emas, o'zimizni to'g'rilashimiz kerak. Ta'limotni to'g'rilash kerak. Ondagi jimjitlik haqida gapiraman. Blogerlar fahsh tarqatishi davom. Misol uchun mana shu joyda postimcha ketaman. Mana shu g'arb davlatlarida, hattoki mana Xitoyda men keling g'arb davlat haqida umuman gapirmay, Xitoyda Xitoy butunlay ateistik jamiyat, ya'ni bu yerda din degan narsa yo'q, tushuntirishmaydi. Bolalar, 20 yoshlar bolalar, qizlar bokira va yigitlar ham hech qachon ko'rmagan. Bo'lmasanki, ularda bunday taqiqlar yo'q. Aynan shu sababli taqiq yo'q. Shunchaki yaxshi tarbiya bor. Tarbiya bo'lganligi sababli mana yurishdi. 20-25 yoshlar, hattoki 30 yoshlar bokira ayollar bor. Chunki ularning tushunchasi bo'yicha bu narsani faqat sevgan odami bilan qilish kerak degan. Tasavvur qiling, ateist, xudo so'zini hayotda eshitmagan xitoylar mana shunday tushunchaga ega. Noto'g'ri bu odamning xulosasi. Ommetirishyapti. Qizlar video joylashtirib yotibdi. Ichish, chakishni normallashtirishyapti. Nikohsiz sevishib yurish haqida video qo'yish bo'lsa, trendda. Men o'sha videoda bitta pasmotor. Nimaga trendda? Chunki odamlarda mana shu narsa yo'q. Agar har bir odamda mana shu narsa bo'lganda, shu nikohsiz sevgi, ichish, chekish har bir odamda bo'lganda, hech kimga qiziq bo'lmas edi bu narsa. Odamlarda yo'qligi sababli odamlar mana shuni ko'radi, chunki ular uchun bu qiziq, ular uchun bu yangilik. Bitta dona like yoki umuman kommentariya bo'lmasa ham, lekin o'sha bitta odam o'zini fikrini qanaqadir ko'rinishda bildirib chiqsa yoki zanjir effektini boshlab bersa-yu, jamiyatda o'zgarish bo'lsa, ko'proq xursand bo'lardim, to'g'risi. Xohlamasdimki u va bu video ham shunchaki yana bitta dopamin dozasi bo'lib qolib ketishini. Men nimani gapirib chiqaman? Kanalman bo'lmasa, videoda chiqib yurgan odam bo'lmasam, kim ham eshitardi meni? Men yana mas'uliyat tarqoqligi. Bitta men nimani ham o'zgartira olaman? Yo'q, birodar, aynan siz mashhur blogerlardan ham kattaroq o'zgarishga olib keladigan odam bo'lishingiz mumkin, Allohning izni bilan. Oldingizdagi odamlarga tushuntiring, qayta-qayta ularga chiroyli xulq bilan shu narsani yetkazing. O'zingiz uchun bo'lmasa ham, kelajak avlod mana shunaqa narsalarni ko'rib qotta bo'lmaslik uchun ularni boykot qiling. Keling, azgina nafasimizni rostlab olamiz. 2015-yilda Knowledge Does Not Protect Against Illusory Truth deb nomlangan eksperiment o'tkazilgan. Bu eksperimentda odamlarga ochiqchasiga yolg'on bo'lgan narsalarni qayta-qayta ko'rsatishgan. Masalan, Yer planetasidagi eng katta okean Atlantika okeani. Eksperimentdagi odamlar Yer planetasidagi eng katta okean Tinch okeani ekanligini bilishganmi? Ha, bilishgan. Lekin ular yolg'on deb bilgan, ishongan ma'lumot ularga qayta-qayta ko'rsatilgandan keyin, eksperiment oxirida ular bu ma'lumotga ishonishni boshlashgani ko'rsatilgan. Ya'ni biladi bu narsa oddiy hol-ku. Yolg'onligini. Lekin, e to'xta, balkim rostdan ham
bunaqamikin deb boshida ishongan, bilgan, fakt deb ishongan narsasini tark qilishni boshlagan. Nimaga? Chunki yolg'on narsa unga qayta-qayta ko'rsatilgan uchun. Xuddi shunday siz ham men bunaqa kontentdan ta'sirlanmayman, men propagandaga berilmayman deb o'ylashingiz mumkin. Lekin ilmiy tadqiqotlarga qaraganda sizni propagandaga immunitetingiz yo'q. Ya'ni bu narsalar sizga qayta-qayta ko'rsatilmasa, siz uchun ham bu narsa oddiy holga aylanib qoladi. Agar sizning xayolingiz hali rivojlanmagan bo'lsa, ha, lekin siz juda voyaga yetgan, aytaylik, o'rta yoshli, 30-40 yoshli kishi bo'lsangiz, sizga bu narsa ta'sir qilmaydi. Sizni tolerant qilishi mumkinki, ko'zingizni qo'yishingiz mumkinki, lekin sizni o'zgartira olmaydi. Qur'onda Alloh subhanahu va taolo qiyomatni tasvirlaganida aksar holatda mu'minlar bilan kofirlarni solishtirgan bo'lsa, ya'ni iymon keltirmagan odamlarni. Hadid surasida mu'minlar va munofiqlarni solishtiradi. Ya'ni iymoni bo'lgan odamlar bilan meni iymonim bor deb o'ylagan yoki o'zini shunaqa ko'rsatgan odamlar bilan solishtiradi. Shu surani ma'nolarini yaxshilab eshitib chiqishni juda ham maslahat qilaman. Qiyomat kuni juda ham qorong'u kun bo'ladi. Odamlarga nur kerak. Nur esa dunyodagi iymonini ekvivalenti. Iymoni qancha bo'lgan bo'lsa dunyoda, qiyomat kuni shunchalik kuchli nur bo'ladi. Ba'zilarda butun shaharni nurlantirib yuboradigan nur bo'lsa, ba'zilarni keyingi qadamini zo'rg'a ko'radigan nur bo'ladi. Lekin nuri bor. Alloh subhanahu va taolo ularni jannatga yo'naltirib qo'ydi, chunki ularda nur kammi, ko'pmi, bor. Keyin esa munofiqlar qayta tiriltirilgandan keyin qarashdi, hamma yo qorong'u. Ularda nur yo'q. U yoqqa, bu yoqqa qarashgandan keyin ko'rishadi. Uzoqda bir guruh odam ketyapti. Ularda nima nur jimirlab turibdi. Nimcha bu bunday aniqlik bilan gapiryapti, xuddi biladigandek. Axir bu e'tiqod-ku, iymon-ku. Nimaga afsuslanib bunday uverenni gapiryapti o'ziga ishonch bilan? O'shaning oldiga boramiz deyshadi. Munofiqlar deyishadi deb o'ylayman, deyishadi deb ishonaman dek. Nima keragi bor menda deyishni? Mo'minlarga yetib olib nido qilishadi. To'xtanglar, bizlarga ham nuringizni beringlar. Nuri bor odamlar bu iymoni bo'lgan odamlar bo'ladi. Va ular munofiqlarga aytadiki, orqaga deb ishonanglar. Aytib nur topib kelinglar. Biz sizlarga yordam bermaymiz. Birodarlar, qiyomat kuni onalar bolalarini tark qilib yuboradigan kun bo'ladi. Deb ishonanglar. Tatlikun. Lekin orqaga qaytish yo'q. Dunyo tugadi, qaytib bo'lmaydi u yoqqa boshqa. Savob ish qilish uchun ham, gunohlardan tavba qilish uchun ham, tamom. Keyin munofiqlar mu'minlarga yetib olamiz, nurni olamiz deb harakat qilishmoqchi bo'lganida, ularning o'rtasiga ulkan devor tushadi. Bu deb ishonaman. Narsa Qur'onda tasvirlangan, Hadid surasining o'rtasida. Devorning bir tarafi Allohning rahmati bo'lsa, bir tarafi azob. Ana shunda munofiqlar devorning nariyo tarafida bo'lgan nuri va iymoni bo'lgan mu'minlarga nido qilishadi. Alam nakum ma'akum. Biz sizlar bilan emasmidik? Nimaga deb ishonaman? Dunyoda birga bo'lib, endi devorni teskari tarafdamiz, deb hayron bo'lishadi. Ular hayron deb ishonaman. Uzo to'yyaptan bu odamning gaplaridan. Bo'lishidan sabab bizani ham iymonimiz bor, bizni ham nur bor odamlar tarafida bo'lamiz deb o'ylashgan. Hamma narsani birga qilardik-ku, jumalarga birga chiqib yurardik, bitta sinfda o'qiganmiz, bitta mahallada yashardik, birga ishlab yurardik. Nimaga endi sizlarning nuringlar bor, bizda yo'q? Nimaga sizlar devorning rahmati bor tarafdasizlar-yu, biz azobli tarafdamiz, deb so'rashadi. Mana mashta muammolar juda ham muhim sabablarni aytib o'tishadi. Bunga hammamiz, men ham, siz ham yaxshilab quloq solishimiz kerak. Mu'minlar odam qanaqa qilib o'zi bilmagan holda nurini, ya'ni iymonini yo'qotib qo'yish mumkinligi haqida aytib berishgan. Ular devorning nariyo tarafida turgan munofiqlarga aytishadiki, "Bala, walakinnakum fatantum anfusakum." Ha, sizlar biz bilan edinglar, lekin sizlar o'zingizlarni o'zingizlar fitnaga sovurdingiz. O'zini o'zi fitnalash nima degani? Sizni iymoningiz sinalvoradigan atrof muhitga kirib urish yoki sizni iymoningizni susaytiradigan odamlar bilan vaqt o'tkazish yoki shunaqa narsalarni ko'rish va eshitish. Iymoningiz sinaladi. Ya'ni mu'minlar aytishyaptiki, siz o'zingizni iymoningizni o'zingiz fitnaladingiz, sinalvurdingiz. Bu mani iymonim hech narsa qilmaydi, mani iymonim chi deydi, iymonim kuchli deb aytdingiz. Bir marta borsam nima qiladi? Hech narsa qilmaydi. Bitta ko'raman bo'ldi, keyin tavba qilaman. Bitta eshitaman, keyin to'xtataman. Hech narsa qilmaydi. Boshqalarga ta'sir qilishi mumkin, lekin mani aqlim joyida-yu. Bilaman bu narsalar yaxshi emasligini. Xohlagan paytim to'xtata olaman. Boshida gap yo'q. Bu narsalar yaxshi emas, eshitmasligim kerak yoki ko'rmasligim kerak bu narsalarni. Yaxshi emas bu narsalar deysiz. Lekin qayta-qayta shu narsalar sizga ko'rsatilgandan keyin, tamam. Bu narsalar sizga uje oddiy hol bo'lib qoladi va unchalik yomon masroq tuyulishi boshlaydi. Xuddi masalan uyda ovqat qilayotgan ayol uyda ovqat qilib tutab ketganini sezmaydi-ku. Uyga eri kirib kelgandan keyin voy, oyna ochib qo'yib tutab ketibdi-yu deb aytadi, chunki u muhitga eri endi kirib keldi. Sirasi sezadi hiddi. Lekin ayoli ham boshida hiddi sezgan, lekin pastayanni davomiy tarzda shu hiddi xilab ko'rgan uchun uje sezmay qolgan hiddi. Bu birinchi muammo edi. Ya'ni o'zini o'zi fitnalash, sinavurish. Ikkinchi muammo nima? Va tarabbastum. Siz kuttingiz. Ya'ni vaqtni cho'zurdi. Maktabni bitirib olib bo'ldi, o'zgaraman. O'qishga kirib olib bo'ldi, hammasidan atpiska qilaman. Endi o'qishni bitirib olganimdan keyin bo'ldi, umuman boshqa odam bo'laman. Endi uylanib olganimdan keyin bo'ldi, oldingi hayotga chek qo'yiladi. Meni umuman tanib bo'lmaydi. Bolalik bo'lsam bo'ldi, namoz o'qishni boshlayman. Ishim yurib ketsin, bo'ldi. Hammasi o'zgaradi inshaalloh. Endi mash Ramazon kelsin, mash Ramazondan keyin umuman boshqa odam bo'lib qolaman. O'zingizni fitnalar bo'lishingiz oqibati bu narsalar sizga unchalik yomon emas ko'rinib qolishi yoki oddiy hol bo'lib qolishi bo'lsa, bu narsalardan tavba qilish yoki vaqtni cho'zib urishi oqibati bu narsalarni lubay payt xohlagan paytim to'xtata olaman deb o'ylab qolish. Bu yolg'on.
qanchalik ko'p cho'zsangiz bu narsalarni tad qilish shunchalik qiyinlashib ketaveradi. Keyin nima bo'ladi aytingmi? Keyin siz, bo'ldi, menga o'zi kech, bu narsani hech qanaqasiga tad qila olmayman. Men shunchaki bu narsa bilan birga yashashni o'rganishim kerak deyish boshlaysiz. Undan keyin o'zingizni ayblashni boshlaysiz. Men yaxshi odam emasman, bunaqa qilmasligim kerak, vijdoningiz qiynaladi, yuragingiz siqilishni boshlaydi. O'zingizni aybdor his qilganingizdan keyin oldingizga shayton keladi-da, menga qara, nima o'zingni qiynayverasan? Men ham, sen ham, sen mazza qilib yashashingni xohlaymiz. Nimaga ishsan shu qoidalar bilan o'zingni chegaralab qo'yaverasan? Mazza qilib yashasang bo'lmaydimi? Bu islom dini seni qiynagani qiynagan. Uni qilib bo'lmaydi, buni qilib bo'lmaydi. O'zi qanchalik rost shu narsalar? Rostdan ham bormi shu jannat, jahannam degan narsalar? Kim borib ko'rgan? Qani dalil? Deydi. Bu esa oyatning davomi. Vartta butun. Mana shunaqa qilib Abdulloh, Abdurrahman, Muhammad, Abdulkarim degan chiroyli ismli yoshlarimizni o'zini diniga shubhalari paydo bo'lishi boshlaydi. Varta butun. Men musulmon deyman o'zimni, lekin baribir qanaqadir shubhalarim bor. Endi prosta musulmon oilada tug'ilganim uchun shu narsaga ishonamiz, lekin baribir bilmayman nimaga hamma shu narsaga ishonishim to'g'risi. Mana sizga shubhalanish. Mana shunaqa qilib odam o'zini nurini yo'qotadi. Dunyoni o'zida iymonsiz bo'lib qoladi. Lekin oldida shuncha odam musulmon, namoz o'qiyapti, roza tutib yurganini ko'rib, ular ichidagi shubhalarini tashqariga chiqarishmaydi. Shunchaki oldingi hayotini yashab yurishadi. Yuragiga dog' tushurib, o'zi shubhaga tushib qolgan. Coming. It's gay can come. Sezmasdan iymoni yo'q bo'lib qolganini o'zi ham bilmay qoladi. Mana nimaga munofiqlar qiyomat kuni abzi sila bilan edik-ku deyishdi. Mana nimaga ular devorni har xil tarafdaligiga hayron bo'lishdi. Chunki ular o'zini musulmon deb o'ylashgan yoki shunaqa ko'rsatib yurishgan. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار نما كيرك بور بندا قلب اكسنت بيرشني جولارينغيز توزافتدي ey, badiylikka omi gap yo'q. To'g'risi yo'qyapti. Mana shunday afarmeniya qilganlari, mana shu mantin, shu vizual zo'r. Lekin nima keragi bor yana dinni tiqishtirib, yanada ham mana shunday davlinga bilan, shunday bosim bilan joylaringiz do'zaxdir. Okay, shunchalik ekan dinni tiqishtirish yosh kurasiz ekan. Qandaydir qisqa vaqt ichida qilingan gunohga cheksizlik darajadagi mana shunday oqibatni keltirish adolatdanmi bu? O'z o'ylang. Shunchalik dinni tiqishtirish yosh kurasiz ekan. Avvalambor katta xato qildingiz shaxsan mening fikrim. Mana shunday ilm fan bilan boshlab, ijtimoiy fanlarni tiqishtirib, keyin oxirida endi dinni tiqishib. Nima keragi bor dinni? Dinni umuman aloqasi yo'q o'zi bu videoga. Bo'lish kerak edi, shunchalik boshlabsiz. Hapsalani bir qildingiz Omar. Nihoyat. Aka, yangi vaynni ko'rdingizmi? Qaysi? Anuchi. Sevgani tashab ketadi, keyin bola siqilib, ichib, chekadi. To'xta, sen nimaga unaqa bemani vaylar ko'ryapsan? Sen gapiryapman. O'zingiz ham ko'rasiz-ku? Uyatsiz. Loyoda ichyapti, chekyapti, har xil g'alati qilg'ili qilyapti. Ko'rmaykincha tushundingmi? Siz ham o'rtoqlaringizga o'xshab eskicha o'ylaydigan bo'lib qopsiz, aka.
Hozir chekish oddiy hol. Ana qizlar ham chekyapti. Men ham 6 sinfga o'tay, ko'rasiz. Hozir chekish oddiy hol. Ana qizlar ham chekyapti. Aytganimdek klipset. Maymunlar Shu joyda bitta narsani aytib o'tishim kerak, katta muammo mana shu hozir kichikkina kichik bola telefon ishlatyapti, Vine'lar ko'ryapti. Mana shuni o'zi muammo. Muammo u Vine ko'rib, ma Vine'dan o'rgangan narsasi emas, muammo u Vine ko'rishida. Nima keragi bor bolaga telefon bergani? Misol uchun yana Xitoy davlatiga qaytaman, G'arb davlatini ishlatmayman. Xitoyda 8-9 yoshgacha ular soat ishlatadi, soat telefon. Ya'ni ota-onasiga telefon qilgani soati bor, rasmga olgisi kelsa soati bor va hokazo. Telefon berilmaydi, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarni ular ishlatmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarni ular faqatgina uyda ishlata olishi mumkin va shunda ham filtrlar orqali, ya'ni oilaviy filtr degan tushuncha bor. Oilaviy filtrni qo'yib qo'yasiz, oila nazorati yoki ota-ona nazorati yoki ota-ona filtri, har xil nomlari bor. Sizning farzandingiz faqat siz xohlagan narsani ko'rishga mumkin bo'ladi. Xolos. Mana shunday filtrni o'rnating, muammo yo'q. Ya'ni kichik borib qandaydir chekish, ichish haqida gapirishi bu noto'g'ri. Ya bu gap vanillarda emas, ayir. Ota-onada ayir shunday ta'lim bergan. Eksperimenti haqida eshitganmisiz? Bu eksperimentda 5 ta maymun olinib, qafas ichiga solinadi va qafasning ichida zina va zinaning tepasida banan bo'ladi. Har safar maymunlardan biri zinadan tepaga chiqib bananni olmoqchi bo'lganida, eksperiment o'tkazayotgan odamlar qolgan 4 ta maymunni shalabba qilib muzdek suvga cho'miltirib qiynashadi. Va bu albatta maymunlarga yoqmasdi. Har safar qaysidir maymun tepaga chiqib bananni olaman desa, olimlar qolgan 4tasini qiynashardi. O'shandan keyin maymunlar xulosa qilishdi. Demak, biz bananni tepaga chiqib olishimiz mumkin emas ekan. Qaysi biridir chiqib olmoqchi bo'lsa, qolgan 4tasi o'sha chiqmoqchi bo'lganini dub boslab urib tashlaydi. Keyin olimlar bu 5 ta maymundan bittasini olib yangi maymunga almashtirishdi. Qafas qoidalarini bilmagan yangi maymunni albatta birinchi qilgan ishi nima bo'lgan? Ziniga chiqib bananni olishga harakat qilmoqchi bo'lgan. Qolgan maymunlar esa uni tutib olib, urib tashlashgan. Nimaga? Chunki yana hozir qo'l bo'lib ketamiz deb o'ylashgan. Yangi maymun ham o'rganmoqdi. Demak, men xotepaga chiqib banan olmoqchi bo'lsa, mani urib tashlasharkan degan xulosaga keldi. Ko'p vaqt o'tmasdan olimlar 4 ta eski maymunlardan bittasini olib, uni o'rniga yana yangi maymun qo'yishadi. Mana mana shu yangi maymun ham birinchi qiladigan ishi nima bo'ladi? Ziniga chiqib albatta bananni olishga harakat qiladi. Ana o'shanda 3ta qolgan eski maymun ham va bundan oldingi qo'yilgan yangi maymun ham o'sha oxirgi chiqmoqchi bo'lgan maymunni urishni boshlaydi. Mana mana shu e'tibor bering. Oxirgi kirgan maymunni urayotgan 4ta maymunlardan 3tasi suv bilan yana jazolanmasligi uchun urayapti. Ular chunki eksperiment boshida suv bilan jazolangan edi. Qolgan bittasi bo'lsa, shunchaki bu qafas qoidasi deb o'yladi. Chunki uni hech kim suv bilan hali qiynamagan edi. U shunchaki buni boshqa maymunlardan ko'rib o'rgandi. Olimlar eski maymunlarni yangisi bilan almashtirishni qafasda faqatgina 5 ta yangi, suv bilan hech qachon jazolanmagan 5 ta maymunlar to'plangunigacha davom ettirishdi. Endi har safar shu 5 ta maymundan qaysi birindir ziniga chiqib bananni yegisi kelib qolsa, qolgan 4 tasi uni yaxshilab ta'zirni berishardi. Lekin hech qaysi bilmasdi nimaga buni qilishayotganini. Balki bu maymunlar gapirishib bilganida ibzulidan so'rasa, nimaga har safar qaysidir maymun tepaga chiqib banan olmoqchi bo'lganda ularni urasizlar, jazolaysizlar deb so'rasa, ular ham aytsa kerak, men bilmayman, men kelganda ham shuna qilardim. Shuna qoida bo'lsa kerak deb uraman, men ham deb aytsa kerak vallohu a'lam. Bu nima nimaga yetdim? Shaxsan mana hali internet umuman bo'lmagan paytda hali ham esimda. Faqatgina boy odamlarning qo'l telefoni bo'lardi. Assensorli telefon o'zi qanaqa mo'jizaga o'xshardi. Internet kirib kelishi va globalizatsiya o'z ishini bajarishi bizlar va bizdan kattaroq bo'lgan avlodlar uchun qiyinroq bo'lgan. Ya'ni biz bundan oldingi holatni bilamiz, tanishmiz u holatni, ko'rganmiz o'z ko'zimiz bilan. Ya'ni biz boyga eksperiment ichidagi eski maymunlar bo'lsa, yangi avlod bo'lsa bunaqa holatda ichida tug'ilishyapti. Boshqacha holatni ko'rishmagan. Ya'ni ular yangi maymun. Ular hozirgi eksperimentdagi yangi maymunlarga o'xshab, ular uchun belgilab berilgan yangi normaga ko'r-ko'rona ergashib turishadi va ularni bu narsaga o'rgatish uchun hech qanaqa muzdek suv ham kerak bo'lmaydi. Agar bundan oldingi avlod ularga bu narsa oddiy hol emasligini o'rgatib ketishmasa yoki ular jamoaviy ta'sir ostida ekanligini aytib ko'zini ochib ketishmasa, jamiyatda faqatgina yangi maymunlar qoladi va ular nimaga bu narsalar oddiy holligini bilmasdan shunchaki ergashib turishadi, vallohu a'lam. Endi keling o'zimizni blogerlarimizga qaytamiz. Bu eksperimentda bizni blogerlar eksperiment o'tkazuvchilarning rolini o'ynayotgandek go'yo. Chunki xuddi olimlarga o'xshab eksperimentdagi bizni blogerlar ham yangi norma nimaligini belgilab berishyapti. Ular fahshni, sigaret chekish, ichish, qizlar bilan nikohsiz sevishib yurish va shunga o'xshagan jirkanch ishlarni jamiyatda normallashtirib berishyapti. Qanaqa qilib deysizmi? Mana buni qildi. O'rtoq, hozir endi fikrimni bildiraman. Shu bolaning xullas xulosasida eng katta muammoni tushunganday bo'lyapman. Mana shu eksperimentini olamiz. Mana shu eksperimentida u vaynerlarni, blogger, tiktokerlarni xullas mana shu tadqiqot o'tkazuvchiga tenglashtirdi, to'g'rimi? Ya'ni bir marta jazolab qo'ygan va endi maymunlar, ya'ni biz oddiy aholi shu orqasidan endi qaytaryapmiz. O'tgan safargi aholining orqasidan, ya'ni maymunlarni almashtirganda ular baribir shuni qaytarib kelyapti. Va mana shu joyda
eksperimentdan ajoyib xulosa qilsa bo'ladiki, maymunlar o'rgatmagan nima uchun ular bunday qilganligini. Ey, biz ustimizga suv to'kilgan, shuning uchun bunday qilyapmiz deb kelasi maymunlarga o'rgatmagan, ta'lim bermagan. Shuning uchun yangi maymunlar xuddi shunday qilib shuni davom ettiraverishgan. Ya'ni bu yerda muammo ta'limotda, ya'ni tarixni o'rganmaganligida, bugungi kunni o'rganmaganligida, ijtimoiy fanlarni o'rganmaganligida, ya'ni qilgan qilmishlardan kelib chiquvchi oqibatlarni o'rganmaganligidan, tarixda nima bo'lganligini o'rganmaganligidan. Tushunyapsizmi? Mana shu ta'limot bo'lganda bu ahvol bo'lmas edi. Ya'ni maymunlar bir-biriga dars berganda, bir-biriga aytganda, "Hey, o'tgan safar suv quyilgan edi bizga. Endi bu safar endi suv quyilmasa ham maymunlar endi tushunadi, o'tgan safarlar suv quyilgan-ku, hozir endi suv quyilmayapti. Demak, qilsa bo'lar ekanda, chunki suv boshqa quyilmayapti-ku." Tushundingizmi? Ya'ni siz agar haqiqatdan ham ta'lim bermasdan shunday davom ettirsangiz, ha, yangi avlod mana shunday muhitda tug'iladi va shunday rasvo bo'lib davom etaveradi. Lekin ta'lim bersangiz, ya'ni qaysi ma'noda o'tmishga asoslanib va kelajakka asoslangan holda kerakli ta'limni bersangiz, farzandingiz hech qancha bunday ahvolda bo'lmaydi. Oddiy misol, mana shunisi qiziqda, mana shu eksperimentni keltiribsiz, mana shu dindor ekansiz, keling siz diningizga ham bir tosh otamiz. Mana diningizda avvallari pulchilik halol ish bo'lgan, nimaga pulchilik qilmayapsiz bugun? Chunki zamon o'zgardi. Odamlar mana zamonga ergashgan holda o'tmishdan xulosa qilib, zamonma-zamon mana rivojlanib keldi, mana bugun endi pulchilik yo'q, lekin diningizda pullik halol-ku. Nimaga to'rtta xotiningiz yo'q? Lekin adash, nima bo'lmaymi, ajablanmayman agar to'rtta xotiningiz bo'lsa, kechirasiz, lekin o'ylamanki to'rtta xotiningiz bo'lmasa kerak. Nimaga to'rtta xotiningiz yo'q? Lekin nimaga mana O'zbekistonda to'rtta xotinlik yo'q? Chunki mana biz ta'limot tufayli tushundikki, bu yaxshi emas. Ijtimoiy barqarorlikka salbiy ta'sir o'tkazadi bu narsa. Shu sababli mana O'zbekistonda to'rtta xotinlik mumkin emas. Mana dinizga tosh otaylik. Ta'lim berish kerak xullas. Stručni yo. Azaz, dadi. Qotib bo'lib qolma. Sigaret yoqib chekadi. Faqat chakib olganimizni bildirmang. Hey, chakib olganmisiz? Attan bildik, ikkalamiz chakib olganimiz aniq. Mayg'ir ichmaymizmi? Ay, ichuramiz, pul yo'q. Voy, jonkalane! Ko'zim yayrayapti shon. Bitta nurga ishga kirishga bilan bitta farga 90 bo'ldi, kishini tayyor. Sipani bir mashq bo'ladi o'rtoq. Birga men kiraman, ikkiga sen kirasan. Faqat jonkalishlikni bo'ldi. Jonim. Kalancha kasamiz. Qamon chakib yemoq. Chak nomini olmasak. Ade, ade, nari xona chakib o'tib qilasak. Yo'ningizda sigaret chaksam maylimi? Men ham chakim chekib ketdi. Nima? Nima, ovqatdan keyin zo'r ketadi-da? Ichmaysanmi? Qitlan qoladi. Aromas piva. O'zim bilan olib kelganman. Chamzami? Ketadi-yu. Olib qaytdi. Sanda olib nima qotdi? Akalarning orasi katta bo'ling, bilasiz-ki. Olmam yaqqa. Nima bu akamdan kim? Vinson. Bularla qanaqa sigaret chekishi? O'z qillab ko'rganmisan? Yo'q. Qillashing shartmi o'zi? Pul qo'shdimi? Adenga aytmayman, qo'rqmagin bittaga. Bojandan to'st. Mana buni chakamman. Yomon tepadi. Zapro sigaret tashlayveraman o'rtoq. Qarang. Shuni ustida tashlash uchun mana shuni chakamman o'rtoq. Tashlayveraman uni ham. Ozod? Nima qilsa bo'ldi? Kichkina o'tirib qolgan o'rtoqlar, tashlayver. Kichkina odam o'tirib qolyapti, bos. Adam, siz yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Ana endi yalang'och qizdan oldik. Yoshim 18 da, yomon odatlarim. Sigaret chekib. Mana shu joyda aytib o'taman, nima uchun mana shu odamlar ommaga ochiq bo'lgan narsalarni qilmayapti videoda? Nima uchun mana aytaylik, non burger yeb vinlar qilishmayapti, yoki hot dog yeb, yoki pizza yeb, yoki bilmayman, kompyuter o'yinlarini o'ynab, yoki PlayStation o'ynab va hokazo. Nima uchun bu ishlarni qilishmayapti vinlarida? Chunki bu narsa taqiqlanmagan, bu narsa bor. Tushunyapsizmi? Taqiq bo'lmasa odamlar qiziqmaydi. Taqiq bor, mana shu odamlar shuni qilyapti, shu bilan noyoblik ko'rsatyapti, odamlar uchun noyob bo'lgan narsalarni odamlar shunga qiziqib ko'rishyapti. Lekin yana bir aytaman, bu vinlar har qanday aqli rivojlangan odam bu vinlardan kerakli xulosa qiladi, o'ziga kerak bo'lgan aqli rivojlanishiga qarab. Yoshlarni aqli rivojlanmagan, shuning uchun yoshlar noto'g'ri xulosaga keladi bizning tushunchamiz bo'yicha. Shuning uchun ta'lim berish kerak. Yana bir bor qaytaraman. Nimagadir mana shularni ayblayapsiz. Bular bo'ladi. Nima demayman, bular bo'ladi. Hamisha shunday odamlar bo'ladi. Ana endi yalang'och qizdan oldik. Yoshim 18 da, yomon odatlarim sigaret chekish. Velo chekaman. Ha, yomon odatlarim deb faxrlanib gapiryapti. O'zi tushunib turibdi yomon odam odatlari borligini. Ta'lim olgan. 90 narkotik moddani ta'lim olganda tushunardi bu yomon odatlar, bularni qilish kerak emas. O'rganman. Qizlarga zina qilishga borganman. Yengil deb vino ichib qolishim mumkin. 14 yoshimda sigaret chekishni boshlaganman.
o'rtoqlarim bo'lib ketgan. Hozir ham chekaman kuniga. O'rtoqlari ham mana dalbayob ekan, kechirasiz qilimga. Misol uchun men mana shuncha yoshimda hayotda sigaret ishlamaganman bo'libdi. Chunki ta'lim olganman men. Sigaret yomonligini bilganman yoshligimdan. Bir pochka nima tusi bo'ladi? O'tirib qolganman sigaretga. Chekmasam turolmayman, jahlim chiqib ketadi. Veloni ham 14 yoshimda boshlaganman. Nosi boshqachasi. Nos chekmaganman, chekmoqchi emasman ham. Veloni har kuni bir pochka tugataman. Veloga ham o'tirib qolganman tusi bo'ladi. 16 yoshlarimda hamma narkotik moddalarni hillab chekib ichib ko'rganman. Mev, Spice, Regga, Zardex, Trop, Blue Pills, Masterke, Nasha, Gash. Bittasini ham bilmayman to'g'risi. Ham bo'lishingiz mumkin. Prosta atrof muhiti shunaqa bo'lganda. Topaman siz xohlaganingiz osonlikcha topsangiz bo'ladi. Telegramda fohishalar kanallar bor-u. Xuddi shuni narkota sotadigan kanallar ham bor. Kamida 10 ta magazinlar bor. Muammo emas. Hozirgi yoshlar nimalar qilib yurishsin, faqat yoshlar biladi-da, aka. 15 yoshli narkoman qizlarni bilaman. Dori ichib olib, bolalar bilan zino qiladi. Ichib chekish orqada qolib ketgan u joyga. Bir marta 2 gram mefxillab, keyin ketidan spas chakib, peridoz bo'ladiganman. Hamma o'rtoqlarim qochib ketgan qo'rqib. Bitta do'stim o'zimga kelishimga yordam bergan. O'zini metodlari bor-da, o'ziga keltirishga aka. Lekin shundan keyin tashlaganman. Hozir faqat sigaret bilan velu chekaman. 16 yoshimda zino qilishga, qizlarga, kenechkalarga borish ham odat bo'lgan. Har kuni borardim. Endi qiziqish bo'lganda. Yana biror qaytaraman, agar taqiq bo'lmaganda mana shu kelmayashtalar bo'lmas edi. Bitta o'zim bormasdim. Birga borgan o'rtoqlarim ham men tengi shu 16 yoshli bo'lishgan. Endi tez-tez zino qo'ziganda aka, yo'q ham, bu yo'q ham ko'rasiz. Odam qo'rqlidi. Erkakchilik bu. Buni ham lekin tashlayapman. Sizga chiz mumkin, bular shunchaki hazillashyapti-yu, unaqa jiddiy qabul qilish kerak emas-da. Bizani bolalarimiz buni kuzatadi degani, chakib yoradi degani emas-u. 2024-yilda chiqarilgan izlanishga qaraganda esa 13-15 yoshdagi maktab o'quvchilarining 1.7% o'g'il bolalarning 2.3% qizlarning 0.9% tamaki chekadi. 0.9% tasavvur qilyapsizmi mana shu foizlarni? Ya'ni bu yerda hozir shunchaki ko'pirtirish bo'lyapti. Ya'ni agar umumiy jihatdan olib qaradigan bo'lsak, juda ham oz. Bo'lsa umuman mana endi global qaraylik bu muammoga chekish agar 50 yil oldigidan farqlaydigan bo'lsak, 50 yil bilan bugungi chekishni farqlaydigan bo'lsak, chekish deyarli mavjud emas. Agar farqlaydigan bo'lsak, nisbatan. Bugungi kunda chekish deyarli mavjud emas. Oxirgi marta men Xitoyda ko'rganim yo'q, qaysidir yosh odam, aytaylik 20 dan yosh bo'lgan odam qo'lida sigaret bilan ko'rmaganman. O'zbekistonni lekin bilmadim, lekin baribir mana o'zi keltirayotgan statistikalarga qaraganda, aytaylik 2% yoki borana 10% ham deylik, bu deyarli yo'q degani. Avvallari qayerga qaram odamlar chekib yurgan. Uyda chekishgan, ovqatlanishdan oldin chekishgan, ovqatlanib bo'lib, keyin chekishgan, televiziyada reklama qilingan hatto chekish. Ya'ni progress bor. Lekin bu hozir bu videoni yomon demoqchi emasman, aytmoqchi. Video baribir to'g'ri, chunki odamlar o'z fikrini ko'rsatishi kerak. Kimdir mana shuni yomonlab chiqishi kerak. Lekin menimcha foydasi yo'q. Bunda o'smirlarning 7.7% 10% o'g'il bolalar hamda 5.2% qizlar hayotida bir marta bo'lsa ham sigaret chekib ko'rgan. Va bu ko'rsatkich pasaymayapti. Bundan oldingi aytgan gaplarni ba'zilar eskicha fikrlash deb o'ylaydi. Yolg'on gapirdi, pasaymayapti deb. Yana bir bor qaytaraman, avvallari chekish odatiy hol bo'lgan. Bugun uzi chekish mana o'zi chekish tushunchasi yomonligi uzi bor. Mana shuni o'zi dalilki chekish o'lyapti. Chunki avvallari chekish ziyon degan tushuncha o'zi umuman bo'lmagan. Bugun mana bor. O'ylashi tabiiy. Mana shu gap ham hozir oddiy hol bo'lib qolgan va uni ko'pincha bunaqa sigaret chekib ko'rgan va bu ko'rsatkich pasaymayapti. Bundan oldingi aytgan gaplarni ba'zilar eskicha fikrlash deb o'ylashi tabiiy. Mana shu gap ham hozir oddiy hol bo'lib qolgan va uni ko'pincha bunaqa fahsh narsalardan saqlanishga harakat qilayotgan odamlar bilan assotsiatsiya qilinadi. Lekin nimaga yangicha fikrlashni har yili 30 mingdan ortiq odam sigaret chekishdan vafot etishiga assotsiatsiya qilinmaydi? Men hali ichish, giyohvandlik yoki zino qilishga borish haqida gapirmayman, lekin bu narsalarni ham jamiyatda keng tarqalganini bilmas, bir nechta odamdan ko'p marta eshitasiz. Anta yosh bola ichib olib pichoqlashib qo'yibdi. Maktabda qizlar klixlab yurgan ekanmi, o'quvchilardan nosvoy topib olishadi, men subhanalloh. Men hozir bir kun kelib o'zini farzandini katta qiladigan, tarbiya qiladigan odamlar haqida gapiraman. O'zi eskicha fikrlashni ta'rif qanaqa? Qanaqa fikrlagan odam eskicha fikrlaydi? Bir avlod orqada fikrlagan odam eskicha fikrlagan bo'ladi. Chunki avloddan avlodga fikrlash o'zgaradi. Ya'ni siz agar o'tgan avlod, ya'ni odatda 10-15 yil avvalgi tushunchalar bo'yicha fikrlayotgan bo'lsangiz, mana shu eskicha fikrlash bo'ladi. Agar ichish, chakish, nomahram qizlar bilan sevishib yurish yoki qizlarning videosiga obchiqish noto'g'ri deb o'ylash eskicha fikrlash bo'lsa, men
Ha, eskiçe fikirler. Judayam eskiçe fikirlaydigan odam ekanman. Judayam eskiçe fikirlaydigan odamsiz. Qo'shilaman. Agar rostdan ham shunaqa bo'lsa, men eskiçe fikirlashimdan uyalmayman. Sizchi? Uyalmayman. Malades. Yoshim 17-da yomon odatlarim shu 13 yoshimdan chekishni boshlaganman. Undan keyin nosiga o'tganman. 15 yoshimdan keyin kirillikni boshlaganman. 1-2 marta ichganman, lekin undan ko'p ichmayman. Qizlar bilan gaplashaman. 13 yoshimda Toshkentga o'rtog'im bilan non sotgani kelganmiz. Birga non sotib yurgan vaqtimizda o'rtog'im sigaret chekishga qiziqtirgan. Ichki dunyoing o'zgaradi, tashvishlardan anaqa bo'lasan, katta bolalarga o'xshaysan degan uchun sigaret chekishni boshlaganmiz. Ozgina agar shu paytda u ta'lim olgan bo'lganda va tanqidiy fikrlashni bilganda yo'q tarafini ham o'yladi, faqatgina ha tarafini emas, ya'ni faqatgina shu yaxshi taraflarini emas, yomon taraflarini ham o'ylagan bo'lar edi sigaretni va shu bilan yo'q degan bo'lar edi. Misol uchun mening yoshligimda shunday bo'lgan. Nima qilaman sigaret chekib? Chunki men o'shanda o'zi tushunganman, sigaret chekish bu yomon. Shuning uchun hayotda ushlamaganman sigaretni. Lekin bu bola mana farosatsiz ta'lim olmaganligi sababli shu ishni qilgan. Ya'ni xullas bu odam adolatsizlik qilyapti, hozir mana shu vaynerlarni to'ngyapti. To'g'ri, vaynerlar yomon ish qilishyapti, ba'zi hollarda targ'ibotlari yaxshi ishlarga olib kelmaydi, lekin vaynerlar yomon, bularni yo'q qilish kerak, bular propaganda qilyapti deyish mana shu noto'g'ri. Yurdik, keyin qimmatli qila boshladi. Undan keyin nos chekishga o'tdik. O'rtog'im nos chekish taklif qildi. Boshida qiziqtira boshladi. Hidi kelmaydi, uydagilaring bilmaydi, ham arzon deb qiziqtirgani uchun nos chekish boshladik. Birinchi nos chekib boshlaganimizda boshimizni aylantirdi, g'alati chustva berdi. Yana bir bor qaytarib o'taman, agar tanqidiy fikrlashib bo'lganda, nos chekishning oqibatlarini o'ylaganda nima bo'lar ekan? Ya'ni har bir qilayotgan ishida no tarafini ham, ya'ni balki yoki nima bo'lar ekan degan boshqa taraflarni ham o'ylaganda bunday ishlar bo'lmas edi. Oqibatini tushunib yetganda. Ashu faqatgina yaxshi tarafini eshitib, biz qavzi chekishni boshlagan odam farosatsiz. Undan keyin nosakishga o'rganib qoldik. Qanaqadir ishimiz yurishmasa yoki bir qanaqadir problemamiz bo'lib qolsa, xumor tutadi, nosakimizga bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Instagramda qarab o'tirganimda blogerlar ko'p. Bo'p qoldi emas, bo'p qolishi aniq edi. Lekin bu odam bilmagan edi. Mana shu eng katta muammo. Nos cheksa nima bo'lishini bu odam bilmagan, shuning uchun nos chekishni boshlagan. Chiqib kela boshlardi, ko'rardimda i chekardim. Ular chekishni anaqa qilardi, ko'p chekishlarni olib chiqardi, chekardimda. Chekkanimda keyin o'sha xumor bilan yaxshi ko'rgan qizimga yozgim kelardi, qizim bilan yozishgim kelardi o'sha xumor bilan. Vaynlarda jiddiy ko'chani bolalari sigaret chekadi. Shunga o'xshagim kelardi. O'shaning uchun sigaret chekkanman. Instagramda hamma qizlar bilan gaplashardim. Men ham qiziqib qizlar bilan yozishib gaplashardimda 15 yoshimda toshkentlik bolalar bilan tanisha boshladim. Ular kirillik hidlashni o'rgata boshladi. Kirillik hidlardiki, boshida hidi g'alati bo'ladi, yoqmaydi. 2-3 marta hidlaganingizdan keyin birdan qanaqadir uyquga tushadi. Shunchalik farosatsiz odam ekanda, qarang, bir marta hidlagan, yoqmagan, lekin yo'q, orqasidan baribir yana hidlamoqchi bo'ladi. O'zi shuni o'zi buni qanchalik farosatsizligini tushuntirib qo'yadi. Ya'ni bir marta qilib ko'ribdi, bu narsa yoqmadi, bo'ldi, yig'ishtir, nima qilasan, to'g'rimi? Chekish bilan ham xuddi shunday. Aroq chekish bilan ham xuddi shunday. Chunki bu aniq narsa, hech kimga birinchi marta qilganda bu narsa yoqmaydi, to'g'rimi? Lekin mana yoqmagan narsani baribir yana orqasidan qaytaryapti. Qanchalik mol bo'lish kerak odam shu ishga qaytgani. Klehida tasavvur qilyapsizmi? Qanday sog'lom odam mana shu klehidashga borishi mumkin? Jo'sizda uchib xullas g'alati bo'lasiz, bu boshqacha chustu. Hech qanaqa o'y xayol, tashvish, umuman hech qanaqa narsa bo'lmaydi, o'sha bilan yurasiz. Bir-bir ichganman, vecherinkalarda bo'lgan, lekin unaqa ko'p ichmaganman, oxirgi marta ichganimda juda boshqacha bo'lgan, qiynalganman, qarqil voqealar bo'lib ketgan, o'shandan keyin ichishni kamaytirganman, chakish bo'lib turadi. Qadisha, ishlaringni qilib bo'ldingmi? Hozir aka. Nima qilyapsan? Bonamur efir qilyapti, yigiti bilan yarashishi mumkin ekan. Kim? Bonamur. Qanaqa Bonamur? Men aytganman-ku, ko'rmagan ularni deb senga. Nimaga vahima qilyapsiz aka? Instagramda mendan 2-3 yosh katta qizlar yigiti bilan stories qo'yishyapti. Ey, hijob ham kiyishmaydi. Men ham sal katta bo'lay, ko'rasiz. Men ham yigitim bo'ladi. Bu oddiy hol-ku? Bu oddiy hol degan. Qiz bola bloger.
yana shu joyga qaytamiz. Agar shu shunchalik, agar an'anaviy oila nimalarni qoldirmoqchi bo'lganda tushunchalarini mana shunday Instagram degan tushunchadan umuman saqlagan bo'lardi. Ya'ni o'zining mana shu qadr-qimmatlarini saqlamoqchi bo'lganda azaldan o'zi Instagram nima degani, stories nima degani tushuntirmagan bo'lar edi. Ya'ni tarbiyani chiqib qo'ygan, shunchalik an'anaviy urf-odatlarga asoslangan hayot tarzini olib bormoqchi ekansiz, ko'rsatmang boshqa tarafini. Faqat shu urf-odatlarga asoslangan holda yashang. Lekin o'z berib qo'ydingiz. Biz urf-odat bo'yicha yashaymiz, mana senga telefon, Instagram ishlatib, bir-biriga zid bo'lgan narsalarni qilyapsiz-ku. Agar siz haqiqatan ham shunchalik shu bular fundamental tushunchalarga asoslangan holda yashamoqchi ekansiz, faqatgina fundamental asoslarni o'zida ushlagan holda hayot tarzini olib boring. Ikkiyuzlamachilik bo'ladi-ku. Bolaga mana bugungi kundagi zamonaviy narsalarni ushlatib qo'yib va u endi mana shu zamonaviy narsalarga intilganligini keyin ermaq qilish yoki yomonlash. Shunchalik fundamental tushunchada saqlamoqchi ekansiz, faqatgina fundamental narsalarni bering. Bermang telefon. Mana shu eski zamonda yashaymiz. Mana senga mana shu eski zamon muhiti senga. Mana shu eski zamon muhitini to'liq yaratib bering. Xuddi shunday bo'ladi. Lekin buni qilmayapsiz. Ayib sizda. Ayib bayonlarda emas. Hozir hech kimga sir emaski, o'zbek kontentida qiz bola yoki ayollar videoga chiqishi oddiy hol bo'lib qoldi. Qizlar bilan chiqib vaynlar olishyapti. Endi bu bolalarni qizining rolini kimdir o'ynab berish kerak-ku, to'g'rimi? Yoki juda ko'p holatlarda ko'rish mumkinki, mana mash qizlarni ham adasi, akasi bormikin? Yoki uyda erkak bormikin o'zi? Yoki mash qizlarni ham qaysidir erkak oladi-da, to'g'rimi? Degan gaplarni shu qiz yoki ayollarning kommentariyada ko'rsam oddiy hol bo'lib qoldi. Ya'ni shu ayol yoki qizlarni chiroyini ochiq-sochiq qilib o'zini ko'rsatishini birinchi bo'lib uydagi erkaklarni aybi deb ko'rishadi. Bu to'g'rimi o'zi? Nimaga u qizlarni qo'yotgan ishiga uydagi erkaklar aybdor bo'lish kerak? Nimaga qaysidir hech qanday erkak aybdor bo'lmaslik kerak? Har bir odamning o'zini qilmishiga o'sha bu odam o'zi javobgar bo'lish kerak. Ya'ni siz mana shu hozir ayol kishi qilgan qilmishiga erkak javob berish kerak deganingiz mana shu zahar tushuncha, toxic masculinity. Ingliz tili o'qituvchisi bo'lsangiz, bilsangiz kerak. This is an act of toxic masculinity. You're toxic and masculine. O'g'il bola o'zini qiz bola sifat qilib video olib chiqsa, shuni ham opasi bormikin uyda yoki nimaga onasi qaramayotgan ekan deyishmaydi. Chunki bizani madaniyatimizga ildiz otib ketganki, uyda erkak kishi boshliq bo'ladi. Erkak kishi o'z axloq-ayollarini chegarasini belgilab berishi o'zbek va musulmon madaniyatida norma bo'lib kelgan va bu yaxshi. Ayollarni o'zi ham agar nimasi yaxshi buni? Tarati buzilmagan bo'lsa, erini ruxsatsiz ko'chaga chiqmaslik yoki eriga yoqmaydigan erkak kishi uchun yaxshi bo'lishi mumkin, lekin ayol kishidan so'rang, buni xohlaydimi yo'qmi? Kiyim kiymaslik yoki Alloh fitrati buzilmagan bo'lsa, erini ruxsatsiz ko'chaga chiqmaslik yoki eriga yoqmaydigan kiyim kiymaslik yoki Alloh harom qilmagan ishlarda eriga quloq solishni to'g'ri, kerak bo'lsa majburiyat deb bilib kelishgan. Hozir feministlar buni eshitib, qon bosimi ko'tarilib ketayotgan bo'lishi mumkin, lekin men hali o'zimni fikrimni ham aytganim yo'q. Ijtimoiy tarmoqlar bo'yicha bo'lyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda qaysi vaynerlarni ko'proq kuzatasiz? Mitti Vayn, Bobur Mansurov, Qodir Tolipov. Bobur Mansurov, bilmay. Mo'min ana Daif, vayner o'zi aslida kuzatmayman. Xo'sh, Bobur Mansurov, Ozod Shukuraliyev. Chingiz Azimchik. Vayner kuzatmayman. Azimchik, Mitti Vayn, dilimay, Bobur Mansurov. Yo'q, men kuzatmayman. Dilimay, Mitti Vayn bo'l. Mo'minda Mitti meni. Mitti me. Dilimay, Azimchik. Mitti Vayn chiqadi. Siroji bo'lim degan Islom TV. Bittasini ham tanimayman. Vaynerlar kuzatmayman. Abdukar Mirzayevni eshitaman. Vayner emas, aqlli gaplar gapirib chiqadi. Olg'ijon Vayner, keyin Mintimey. O'zbek vaynerlarni ko'rmayman, to'g'risi. Mintimey kuzataman. Bobur Mansurovni kuzatib turaman. Jajo Vayner, ibratli videolar olaman. Bobur Yo'ldoshev, Mansurov. Mintimey, Mintimey. Xolqjon Vayner bilan Hikmatullayev kuzataman. Siz yoqtirib kuzatadigan yoki boshqa vaynerlar videolarida ayol qizlarimizni ko'rinish berishiga qanday qaraysiz? Ayol qizlarni yaxshilari ham bor, yomonlari ham bor. Masalan, mana bu kim Feruza Normatova degandek menga yoqmaydi. Yo'q, unga bilmayman lekin. Bu borada shaxsiy fikringiz yo'q. To'g'risini aytsam, negativ. Chunki ayol kishi baribir erkak kishilarning nigohiga tushishi o'zi xato narsada. Nimaga? Nimaga xato? Ayol kishi erkakning nigohiga tushishi. Nimaga endi erkak kishi ayol kishining ko'ziga tushishi, nigohiga tushishi xato bo'lmasligi kerak? Shunday qilaylik. Erkak kishini ayol kishining ko'ziga, nigohiga tushishi xato deydik. Nimaga endi ayolniki xato? Kishdamachilik ki. Me'yorda, hamma narsani me'yor bo'lgani yaxshi. Nimagaki juda ham ochiq bo'lmasligi kerak yoki juda ham bir bema'ni bachkana bo'lmasligi kerak. Ijobiy qaraymiz. Demak, siz uchun yaxshi. Ularni o'zining oilasiga bog'ladi, lekin men qarshilik qilaman. Umuman qarshiman o'shalarga. Hozir ular gapirgan gaplariga, bir xil gaplariga uyolasa, o'zbekligingga ham uyolasa, men umuman qarshiman. Vafshi yomon qarayman. O'zbek qizlari mana shu
Instagram açıldı, şu anda kim bizi lüketti? Şimdi bilmedim, onlarda uzun otonası var, akukası var. Hayal kızlarına çıkışını haklamıyorum ben doğrusu neyse. Rolge kırışıp, ben şu oyun etken, dedi vayınlardı, bu tarbiyeli, akılaklı halatlardı, ben onunla karşımasın. Bir taraftan, yakışı bir taraftan ama yandışam ha. Yakışı uzun açık giyim mesela, doğru giyinip çıkıyor, yakışı rollerde yol açısı, yakışkarıyım ha. Ne doğru neyse buna kadar oynayayım ha? Şimdi hazır ki zaman talabı da şimdi onlar. Demek icabı bir fikirdeyiz. Ben ne doğru biliyorum ha fikrimi. Yakışkarıyım ha. Demek yakışı bu. Yok, yakışmaz, lakin yakışkarıyım. Çünkü... Bu zor cevap, yakışmaz, lakin yakışkarıyım ha. Mamaliyet. İnternet şuna kadar da, ularsız hem hayat yok. Ular bilenden bir natoğru olup kalırdı. Hazır negatif karaydıken bilsek, ular bari kerek. Üydekiler razı bölüp ruhsat beri yaptı mı? Üydekiler razı bölüp ruhsat beri yaptı mı? Bir mola kılıversin. Zor cevap, zor fikirler şu oda. Bular kerek bizge. Yapsilik ve yamanlik ular düşüncelerini bilish için bizge meneşede odamlar hem kerek. O maddeni sınav görsün. Tünerli, mene hazır ki cevabı ingizge, yana bir saval. O'z ingizni atrofingizdagi ayol qizlar. Aytaylik, ayolingiz, qizingiz yoki opa-singlingiz o'z rasmlarini yoki videolarini ijtimoiy tarmoqqa yuklashlari yoki shu kabi vaynlarda chiqishiga fikringiz qanday? Men qarshiman. Lekin boshiga rozi bo'lganman, o'zidan ketib qo'ygan. Keyin taqa-taq qilib qo'yganman. Imkoniyat berish kerak deb o'ylayman. Qaysidir bir tomonlama baribir nazorat qilib turish kerak. Salbiy? Men bunga qarshiman. Men xohlamayman. Men shaxsan meni ayolim shunaqa vaynlarga chiqishini. Boshqalar endi o'zini nimasiga bog'liq. Negativ qarshiman, to'g'risi. Bunga albatta qarshiman. Endi yaxshi narsa emas deb bilaman. Shu boyaga aytgan gapimdagiday, agar uni bachkana bo'lmasligi kerak. Yo bo'lmasam, masalan, iloji boricha yopiqroq, saviyaliroq bo'lish kerak. Chiqmaydi. Yo'q qilmayman. Yo'q qilmaymiz-ku. Yo'l qo'ymaysiz, ruxsat bermaysiz. Lekin qizlar chiqsa yaxshi. Boshqalar chiqsa yaxshi. Hech qachon o'zimni tanish singlim bo'lsa ham chaqirmasam kerak, adashim ham bir narsa bor. Juda qattiq bizda. To'g'ri. To'g'ri. Umuman qo'shilmayman bu narsaga. Qo'shilmayman. Yo'l ham qo'ymaymiz unga. Mashina qiladigan bo'lsa qo'pol qilib aytsam qo'lini sindirib tashlayman. Chunki o'zim ham qarshiman bu o'zimni oilaviy, masalan, o'zini rasmini ko'z-ko'z qilib nimaga qo'yadi? Ko'z-ko'z qilib kimgadir maqtanish uchunmi yoki yigit qidirish uchunmi? Men xolamayman, qo'ydirmayman ham o'zim oila a'zolarimga. Begona bo'lsa qo'yaversin. Yo'q. Shu joyda aniqlik kiritish kerak. Bu tushunchalar barchasi to'g'ri. Agar shu tushunchalar adolatli bo'lsa, ya'ni shuncha taqiqlar qo'yayotgan mana shu erkaklar, mana shu taqiqlarni o'ziga ham qo'llasa muammo yo'q. Ya'ni ikki taraf rozi shu taqiqlarga. Malajas. Lekin o'zi Instagram ochib olib, o'zini rasmlarini qo'yib olib, ayoliga taqiq qo'yish bu 200 nimachilik bo'ladi. Mana shuni qoralash kerak. Adolatdan bo'lsa malajas. Shunda jamiyat qurmoqchi bo'lsangiz, mana shu barchasi taqiqlangan desangiz, bo'ldi zo'r. Lekin o'zingiz bu ishni qilib turib, ayolingizga taqiqlashingiz betizga tufaradigan odamsiz siz. Unaqa narsaga qarshimiz biz. Ko'ramiz. Atrofdagilaringizga qarshisiz? Yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarni chiqay sizga rasmini, videosini qo'ydirmasi vaynlarga umuman. Yo'q. O'g'ari o'zi vayn ko'radi, lekin ayoliga mumkin emas. Imonli qiz rasmda, videoda, ijtimoiy tarmoqlarda ne to'lka bir begon erkaklar oldida ham ko'rinish bermaydi. Yo'q, chiqmaydi. Telefon ishlatmaydi hozir. Vaynlarga chiqishda hatto telefon ishlatmaydi, deyapti. Mana shu qanchalik ifloslik. Ya fikram salbiy, lekin o'zi haqida rasmlarni. Yo, lekin yana bir bor aytarib o'taman. Agar o'zi ham telefon ishlatmasa, ayoliga ham ishlatmasa zo'r. Lekin o'zi o'tirib olib telefon ishlatsa, mana shunday YouTube, TikTok, Vine like ko'rib turib, ayoliga telefon bermasa, betiga solish kerak shu odamni. Yaxshi kiyimlarda ochiq sochiq bo'lmagan kiyimlarda tushib, o'z haqidagi rasmlarni Instagram yoki anuliga joylashga yaxshi ma'noda qarayman. Men bunga mutlaq qarshiman. Chunki o'zini, ayolini, shu singlisini, opasini yuz o'sha tasvirini boshqa ayol yoki erkak ko'rib turishi menga noto'g'ri. Noo'rinda hisoblayman bu narsani. Yo, vashiy ro'yxat bermayman. Men ham qarshimanda bir o'zi g'alati narsada. Yo'q. Deyman endi. Masalan, har bir oiladagi qiz yoki ayol kishi o'z iffatini saqlab, u o'zini reklama qilish kerak emas deb o'ylayman. Oxirgi savolimiz. Biznes egalari, ba'zi brendlar yosh qizlarni brend yuzi qilib ishga olishyapti. Yoki qiz bola blogerlardan reklama sotib olishyapti. Bu sizning fikringizcha hozirgi davrda oddiy hol bo'lib qabul qilinish kerakmi? Yo, naborot. Mana shunga qarashib hammasiga. Bilaman, maqsadim. Chunki juda asabli o'ylayapti, to'g'risi mana shu ayollarni to'sib qo'yapti. Lekin erkaklar ochiq. Shu bilan mana shu ayolga qandaydir mulk tushunchasini beryaptida. Qarama meni ayolimga yoki qarama umuman boshqa ayollarga to'samiz, faqat uning shu xo'jayini qarashi mumkin. Qanchalik toksik, zaharli. Ayol qizlar chiqibdi-da reklamaga. Demak, bu siz uchun jiddiy masala. U narsalarga ko'p tushunavermayman.
lekin zamon talabi shunday menimcha. Reklama bor joyda hamisha rivojlanish, yuksalish bo'ladi. Undan endi to'g'ri qizlar, ayollar borasi chegarasi bo'lishi kerak bu narsa. Marketing, ya'ni biznes tomonlama bu hozirgi holatda oddiy hol, lekin nima deydi, omma tomonidan qaraydigan bo'lsak aslida, lekin bu normal holat emas. Ya'ni u yerda ko'proq mahsulotga emas, reklama qilayotgan qizni nima deydi, o'sha odam e'tibor tortyapti. Endi agar chegaradan chiqmasa normal holat bu. Oddiy hol bo'lib ketdi. Hamma tarafda o'sha. Siz ham shunaqa qilgan bo'larmidingiz? Yo'q. Yo'q, marketing bo'lib qoldi. Qizlar prosta chorlayapti shu narsaga. Qizlarni, yaxshi normalni qizlar topib kelsa, prosta tovar ko'tarilyapti. Bo'ldi, shuning uchun deb o'ylayman. Xuddi shu, chunki qizlar taqiqda, ya'ni qizlarni ko'rsatish, odamlar o'sha qizlarga intiladi. Hamma joyda qizlarni to'sib qo'yganingizdan keyin mana xuddi shu videoga o'xshab, qiz bolaga blur ko'rib qo'yganingizdan keyin, albatta hamma qiz bolaga qaragis keladi. Hamma joyda qizlar ochiq bo'lganda, shu do'stlik bo'lganda, biron ishi bo'lmasdi qizlar bilan. Qizlarda atay boshqa narsa ular uchun kerak emas deb o'ylayman. Boshqacha hurmat topolmaydi. Noto'g'ri. Noto'g'ri. O'sha oladigan kishi oldin o'zini, oilasini, narsasini qo'yish kerakda, keyin olish kerak. Qizi, bola chaqasi, ayoli bor-ku, o'shani o'ylash kerak. Endi musulmonchilikdan kelib gapirsak, oldin o'zini, oilasini ko'rib olib, agar o'ziga yoqadigan bo'lsa, olsa bo'ladi. Bo'lmasa biz qarshi. Bu вообще xato narsa. Bu degani anu pul uchun o'zini sotayotgan qizlarga taqasa ham bo'ladi deb bu narsani. Pul uchun har xil yo'nalishda chiqib berib, anaqa qilib beryapti, reklama qilib beryapti do'konlarni. Har xil ochuv-sochuv kiyimlarni kiyib chiqib, do'konni reklama qilib beryapti. Ularni ota-onasi bilmadim, qaqqaryapti. Men uchun xato bu narsa. Endi zamonga qarab shunaqa endi. Yoshlar hozir shunaqa rivojlanyapti. Shunga qarab biznesni rivojlantiryapti-da. Boshqachasiga odamlar ko'rmayapti asosan qatlam. Qanaqadir qizni olib chiqib liklatishadi. Shunga qarab keyin. Demak, siz mana shunaqa reklamalarni ko'p kuzatasiz. Chiqib qoladi endi baribir. Likillaganlar. Da, bir-birimizga tashlaymiz o'g'il o'rtoqlar bari. Insonlar boyaki qizga emas, mahsulotga oshiq bo'lish kerak-da. Hozir chiroyli takoy qizni qo'yib reklama qildiryaptimi? Demak, u mahsulot yaxshi mahsulot bo'lmaydi. O'tmagan mahsulot doim reklama bo'lgan. Menimcha bu to'g'ri qabul qilinishi kerak. Nimaki, bu biznes. Uni ham majburlab hech kim yutib qo'ymagan. Qiz bolalar roziligini olib qo'yishadi. Endi u shu narsaga ko'nib turibdimi? Menimcha bu noto'g'ri emas. Chunki o'sha biznesni rivojlantirish orqali o'zini ham fesini ko'tara oladi. Aksarimiz o'z ayollarimizni rasm va videolarni internetga yuklashiga qarshimiz. Vine'larda ko'rinish berishi esa biz uchun umuman to'g'ri kelmaydi. Uyat desa ham bo'ladi. Yo'q. Bizga degani ayollar ham mediaga chiqishi, ayniqsa Vine'larda rol o'ynashini aksarimiz xato deb bilamiz. Ammo buni oddiy holga aylantirayotgan Vine'larni miriqib kuzatamiz va qo'llab-quvvatlaymiz. Nima uchun bunday ekana? Gap ko'p gapiraman desam. Yana bir bor qaytaraman, Vine'lar shunchaki biz xohlagan narsani ko'rsatyapti bizga. Biz nimani xohlaymiz? Bizda taqiq bo'lgan narsani xohlaymiz. Nima uchun shunday bachkana qazirlar? Chunki mana shu oson qazim bo'ladigan ma'lumot. Yana bir bor qaytarib o'taman. Xuddi shu bachkana qazirlarni tarqatadigan Vine'lar kabi, xuddi shuncha darajada, shuncha miqdorda boshqa sohalarni ham targ'ibot qilinuvchi odamlar bor. Lekin faqatgina mana shu Vine'lar unda ham mashhur hisoblanadi, chunki bu oson hazm qilinadigan ma'lumotlarni tarqatadi bular. Shuning uchun ular mashhur. Mana shu kerakli odam o'ziga kerakli ma'lumotni topib oladi. Mana meni kichik bir auditoriyam bor. Umuman hech qachon Vine qilmaganman, bachkana hazirlar qilmaganman. Hech kim bari meni topyapti-ku mana odamlar. Xuddi shuni singari o'ziga kerakli ma'lumotni qidirgan odam topadi. Vine'larni oson topilishiga sabab bizni barchamizni umumlashtiradigan mana shu tushunchalar bor. Hiring-hiring, qandaydir bizga taqiqlangan narsalarga intilish va hokazo, noyoblik. Mana shu. Demak, hech kim ularni qo'llab-quvvatlamaydi. Nima degani bu qo'llab-quvvatlaydi? Nima qilsa ayollar ochiq-sochiq o'zini chiroyini ko'rsatib yursa, nima qilsa erini gapiga kirmasa, nima qilsa ruxsat so'ramasa? Okay. Nima uchun erini gapiga kirish kerak? Nima uchun? Nima qildingiz? Agar sizga Alloh erkaklarni ayollarga mas'ul va bosh qilib qo'ygan yetmasa, yoki Alloh borligini birinchi isbotlang, keyin gaplashamiz. Alloh subhanahu taolo ayollarga o'z chiroylarini berkitishini buyurgani yetmasa, yana bir bor, Alloh borligini birinchi isbotlang, keyin u nima deganligiga o'tamiz. Bunaqa fikrlab ko'ring. Nimaga qaysur ayolni Alloh asrasin ko'chada urib nimadir qilib ketishsa, yana qaytaraman, Alloh asrasin. Urib do'poslab, nasrani o'g'irlab nimadir qilib ketishsa.
buni er qaqa qarayapti, aka ukasi yo'qmi-kan? Qani jamiyatimizdagi erkaklar bitta axlo ayoliga qaramasa, bitta axlo ayolini himoya qila olmasa deyshadi-da. Lekin qaysidir erkakni urib do'pposlab ketishsa, Alloh asrasin, qani buni xotini yo'qmi-kan himoya qiladigan? Nimaga bizani jamiyatimizda bechara erkak gap mana urib do'pposlash haqida ketyapti. Ya'ni jismoniy faoliyat haqida. Ayol bilan erkakni jismonan tenglashtirish adolatdanmi? Misol uchun mana meni hozir kimdir sudga bersa, ya'ni jismoniy emas, mana aqliy tarzda meni kimdir menga ziyon yetkazsa, mening ayolim birinchi bo'lib meni himoya qiladi. Chunki bu jismoniy kuchni talab qilmaydi. Ayollar jismonan, bu biologik fakt. Ayollar jismonan erkaklardan zaifroq. Shuning uchun jismoniy faollikka kelganda biz ularni tenglashtirishga haqqimiz yo'q. Aynan shu sababli ko'zi hukumat mana bugungi kungacha yarilib kelgan hukumatda erkaklar birinchi o'rinda bo'lgan, chunki azaldan hali beri aqlimiz unchalik rivojlanmagan paytlarda kuch hamma narsani hal qilgan. Shuning uchun hokimiyat hamisha erkak bo'lgan, chunki hokimiyatning fundamenti kuchga asoslangan bo'lgan, bilimga emas. Bugungi kunda mana ayol kishi ham prezident bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki bugungi kunda qudratga ega bo'lish uchun kuchni keragi yo'q. Va faqatgina farosatsiz odamlar kuchga intiladi. Ya'ni mana shu jismonan kimnidir mana do'pposlashga harakat qiladi. Agar odamni farosati bo'lsa, hech qachon farosatli erkak kishi jismonan o'zidan zaif bo'lgan ayolga qo'l ko'tarmaydi. Yana bir bor qaytarib o'taman, muammo ta'limda berdi. Shu keltirgan misolingizni qarang, to'g'risi ismingizni bilmayman, lekin juda afsalami sovut deysiz. Videoyingizda gap yo'q, to'g'risi. Montaj, vizual, ovoz barchasida gap yo'q. Lekin jismonan ayol kishi bilan erkak kishini tenglashtirishingiz bu sharmanda. Erkaklarni ayollar himoya qilishmayapti. Qani rostakasim ayollar? Bitta erkakligisini himoya qilisha olmaydi. Qani ayollar? Qani erini himoya qilayotgan ayollar juda ham ko'p. Jismonan emas lekin. Feministlar deb aytishmaydi. Chunki o'zini feministman degan odamlarda ham gap bunaqa mavzularga kelganda, gap jismoniy faollik haqida ketganda, ha, feministlar uni o'chiradi. Chunki bu fakt, biologik fakt. Sekin ayollar o'zi nozik bo'ladi. Erkaklar uyda boshliq bo'lish kerak degan fikrlar sekin yoqilib qoladi. Yo'q, erkaklar uyda boshliq bo'lish kerak degan tushunchani hech qaysi feminist gapirmaydi. Jismoniy faollik haqida ketganda, jismoniy ishlarni qilish uchun erkak birinchi o'rinda bo'lish kerak degan gapni feministlar plus keltiradi. Chunki jismonan erkak kishi kuchliroq. Shu bunaqa ideologiyalarni faqatgina o'ziga foydasi bo'lganda qo'llab-quvvatlaydigan odamlar bilan bunday xolis o'tirib gaplashsangiz, o'zi nimaga ishonayotganini o'zi ham bilmaydi. Yoki emanga bunaqa gaplarni nima savollarni berma, bosh muqotirmagin degan gaplar bilan suhbatingiz tugaydi qo'yadi. Lekin payt kelganda klaviaturani tish vor deb insho qilib kommentariyalarni yozib berishadi. Boy aytganimdek, Alloh ayollar va ularni mahramlarga bergan buyrug'i sizga yetarli bo'lmasa, to'g'risi, men sizga achinaman. Va shunchaki o'zingizlarni yo'nalishingizda hech bo'lmasa bitta standartni ushlashni. Men ham sizga achinaman. 1400 yilgi bir izvrashcheniya, ya'ni buzuq odam o'ylab topgan tushunchaga asoslangan holda hayotingizni qurishingizga men ham sizga achinaman. Tushunchalik ekan. Mana Xitoyda, yana Xitoy haqida gapiraman. Xudo tushunchasi umuman yo'q Xitoyda. Siz keltirgan misollar Xitoyda yo'q, nisbatan yo'q. Hozir yo'q deganimni hozir deb menga misol keltirib boshlatmang. Nisbatan yo'q. Deyarli 2 milliard odam bor. To'g'ri 1 milliard 400 ming million, 400 million, 1 milliard 400 million aholi hisoblanadi, lekin Xitoyda qora aholi degan tushuncha ham bor. Avvallari Xitoyda bittadan ko'p farzand ko'rish noqonuniy bo'lgan, lekin Xitoyliklar boshqa davlatga borib, yoki qo'shni joylarga borib bola tug'ib qaytib kelishgan va bolasini registratsiya qilmagan. Ya'ni rasman Xitoy aholisi 1 milliard 400 million, lekin 2 milliard yetib qoladi deyishadi norasmiy xabarlar bo'yicha. Yo'q bunday tushunchalar. Nisbatan yo'q bunday tushunchalar. Mana shu ko'rsatgan narsalaringiz yo'q Xitoyda. Bo'lmasa Xitoyda Alloh degan narsani bilishmaydi ko'pchilik. Faqatgina ulg'urlar bilishadi xolos. Lekin aynan aytmoqchi, ulg'urlarda muammo juda ko'p. Mana shu siz keltirgan muammolar ulg'urlarda bor. Chunki ularning ta'lim olishiga eng katta to'sqinliklardan biri bu dini. Shuni iltimos qilardim. Ya'ni erkakni agar mas'ul deb bilsangiz, boshqaruvni ham erkakka berib qo'yish kerak. Chunki boshqaruvda bo'lmagan odam mas'ul bo'lishi ham xato. Lekin erkak agar ishini qilsa, agar ikkala taraf rozi bo'lsa, men hozir sizga aytmoqchi, meni noto'g'ri tushunmang, men hozir bu diniy tushunchani noto'g'ri yomon demoqchi emasman. Diniy tushunchani ham o'zining o'rinli joylari bor. Misol uchun, agar aytaylik, bir jamiyat bor ekan, mana shu jamiyatda ayollar haqiqatan ham rozi bo'lgan holda o'zining mana shu rolini tanlasa, oilada mana shu mahr bo'lishni yoki buyum sifatida bo'lishni, o'zini berkitib yurishni tanlasa, rozi bo'lsa va erkak kishi mana shu o'zining ayoliga kerakli narsalarni xullas kelishsa, ikki taraf bir-biriga rozi bo'lsa, mana shu shartlariga
va shunda jamiyat qurishsa muammo yo'q. Lekin gap shundaki, O'zbekiston bunday jamiyat emas. Shuning uchun siz hozir mana shu dinli tushunchalaringizni O'zbekistonga kiritmoqchi bo'lishingiz bu katta xato. Shunchalik O'zbekistonni mana shu dinli tushunchalar bo'yicha qilmoqchi ekansiz davlatni, og'daring, prezidentni og'darib O'zbekistonni secular, ya'ni mana shu dunyoviy respublikasi emas, monarxiyaga aylantiring. Shariatni kirgizing. Ya'ni davlat chiqinglar, katta bir ko'rsatuv qilib, ya'ni ko'chaga chiqib, voydot-voydot prezidentni yig'ishtirish, davlat shariat qilamiz deylar, bo'ldi, muammo yo'q. Lekin haqqingiz yo'q dunyoviy respublikada bunday targ'ibot qilgani. Feminizm logikasiga ham to'g'ri kelmaydi. Mening fikrimga keladigan bo'lsak, qiz bola yu ayollar ijtimoiy tarmoqqa umuman o'zlarini qo'ymasliklari kerak deb o'ylayman. Qiz bola va ayol blogerlar bu sizning shaxsiy fikringiz. O'zlarini videoga olib, butun jamiyatni va uydagi erkaklarni sharmanda qilishyapti. Nimaga siz mana o'zingizni videoga olyapsiz? Ayol kishi bunday qilishi mumkin emas. Nimaga? Ikkiyuzlamachilik-ku bu. Erkaklarni ayb albatta bor. Ular o'z uylarida erkaklik qilishni to'xtatgan kuni ayollar ham ayollik qilishni to'xtatishadi. Ha, xuddi shu. Mana qo'shilaman shu gapingizga. Agar haqiqatan ham mana siz erkak ekansiz, uyda o'tirsan xotiningiz ishlamasin, aytgan gapini qilasiz, yani aytgan gapini emas, oqlagan narsasini olib berasiz, hech qachon hayotdan muammo ko'rishini ko'rmasligini ta'minlay olsangiz, qiling bu ishni, ayol kishi rozi bo'lsa. Agar ayol kishi rozi bo'lsa, ikkalavilar kelishib olsangiz, bo'ldi, muammo yo'q. Lekin agar bunday adolatsizlik bo'lsa, haqqingiz yo'q sizni talab qilgani biror narsani. Ayollarni buzilishiga eng katta sabablardan biri, Alloh alam, erkaklarni buzilishi. Lekin agar qiz bola balog'at yoshiga yetib, 100% qo'shilaman. U endi o'zini fikriga ega, yaxshini yomondan ajrata olish kerak, yoki hech bo'lmasa harakat qilish kerak. Buni esa hozirgi qiz yoki ayol blogerlarni deyarli hech qaysisi qilmay qo'yishdi. O'z ayolini o'zining videolarida olib chiqayotgan yoki ayoliga Instagram, YouTube yurg'izib minglab yoki millionlab odamlar uni chiroyiga qarashiga yo'l qo'yib bergan erkaklarga bir og'iz gapim bor. Sizning xotiningiz nechta nafsi buzuq odamlarni xayolida aylanib yurgan ekan. Xayolida sizning xotiningiz bilan nima qilayotganini tasavvur qilayotgan. Nechta nafsi buzuq odamlar internet ularga to'l yotibdi. Sizning xotiningiz bilan ko'z zinosini bajarib bo'lgan ekan. Oshirib olsangiz, bo'lsangiz, mana men nechta ayolga qarayman, umuman hech qanday zino tushunchalari bilan qaramayman. Men odamga qaragandek qarayman. Qandir qanchalik chiroyli bo'lmasin, havas qilishim mumkin. Molodes chiroyli ekan, eriga xullas zo'r. Udashning, xullas, bilmaymiz bechora qanday bo'ladi. Molodes deyman xolos, lekin qandaydir shafqatlar uyg'onib, men shuni qilsam ekan demayman, yo'q. Chunki menda bunga umuman muhtojlik bo'lmagan. Va mana shu muhtojlik borligi mana shu taqiqlar mana shunda uyg'otadi. Mana siz aytgandek, aqli buzuq bu shafqat bilan qarayapti. Sizga, sizda ayib. Endi sizda emas, mana shu taqiq qo'yganlarda ayib. Mana shunday odamlarda shafqat bo'lishini. Agar shu gapdan keyin ham yetib bormasa, o'zingiz yetib kelsangiz unda. Alloh ana. Lekin achinarlisi shundaki, ayolni rostdan ham rashq qiladigan, ayolni quyosh nuridan ham qizg'inadigan erkaklar boshqa qizlar bilan vayn o'rishadi. Vayn bo'lmasang, videosiga qizlar ayollarni olib chiqurishadi. Sevishib yurish haqidagi vaynlar ham shunaqa ko'payib ketdiki, maktabda homilador bo'lib qolgan qizlarning ham soni shunga yarasha oshib ketyapti. Qizlar hozir yigiti borligini, mindo bolachalar ham hozir qizlar bilan gaplashib yurganini faxrlanib e'lon qilib yurishibdi. Ha, qaranglar, men zino qilib yuribman, zo'ra. A'uzu billah. Sizning tushunchangiz bo'yicha mana shu yomon narsa zino qilish. Hayron bo'lamiz. Nimaga hozir bizning yoshlarimiz buzilib ketishyapti? A kim buzilib ketsin, yoshlar buzilmasa, birodar? O'zimizga yo'l qo'yib berib qo'yamiz-ku. Boshida aytganimdek, bu videodan maqsad bizlar hammamiz ommaviy propaganda ostida ekanimizga sizni ishontirish va bunga yechim taklif qilish. Yechim esa juda oddiy. Bu blogerlar o'z yashash tarzlarini globalizatsiya va propaganda orqali qanaqa tarqatishayotgan, ommalashtirishayotgan va normallashtirishayotgan bo'lsa, xuddi shuni muqobilini qilish. Ular bu narsani qayta-qayta olib chiqurish, qayta-qayta ko'rsatib turish va eshitib turish orqali normallashtirishdimi? Siz ham yaxshi kontentni ommalashtiring. Siz blogermisiz? Unda ko'rsatib qo'yingki, musiqa va qizlarsiz ham ko'tarilib ketish mumkin. Fahsh narsalarsiz ham shaxsiy brend yurg'izish mumkin. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, ularning hammasi jamoa bo'lib xizmatini qilishadi. Bitta ham bloger ko'rmaganmanki, boshqasining videosida chiqib kelmagan. Hammaligi esa bir-birligisini videosiga chiqib, bir-birini qo'llab-quvvatlashadi. Siz ham o'zingizga o'xshagan, qadriyatlarini saqlagan va hamfikr bo'lgan blogerlar bilan birga kontent qiling, jamoa bo'lish kerak. Va fahsh tarqatayotgan blogerlar bilan birga kontent qilmaslik orqali pozitsiyangizni ko'rsatib qo'ying. Agar siz kontent qiluvchi emas, kuzatuvchi bo'lsangiz, o'zingizni imoningiz uchun bu kontentlarni, bunaqa fahsh narsalarni ko'rmang va kelajak avlodga bunaqa jirkanchiliklar yetib bormasligi uchun ularni boykot qiling. Kimki shayton propagandasini tarqatsa, ularni boykot qiling. Alloh asrasin, men bo'lamanmi yoki mendan 10 barobar mashhurroq, millionlagan auditoriyasi bo'lgan odam bo'ladim, farqi yo'q. Bu birinchi o'rinda o'sha odamning o'zi uchun yaxshi. Undan keyin esa biz va bizdan keyin keladiganlar uchun inshaalloh. Hozir yaxshi gapirdi, lekin to'g'ri, boykot qilinglar, ko'rsatinglar o'zingizlarni, qarshiliklarni ko'rsatinglar. Oppozitsiya, zo'r fikr, to'liq qo'shilaman. Oppozitsiyalarni qilinglar. Shu mana shu dinni tarqatmoqchi ekansiz, diniy videolaringizni qiling, shunda kontentlar qiling, muammo yo'q.
Lekin chiqqora shunda qoralash va ulardan ayib topish bu noto'g'ri. Ya'ni ayib ularda emas. Bu jamiyatda bo'ladigan narsa. Biz hamisha shunda bo'lganmiz. Va o'zi keling shu joyda mana bir tushunchani keltirib o'tishim kerak. Trend qanday yaraladi? Yana bir bor qaytaraman. Trend bizga noyoblikdan keladi. Ya'ni jamiyatda tarqalmagan narsani kimdir qilishni boshlasa, odamlar shunga qiziqadi, buni qilyapti deydi. Bu odamlar bir-birini copyright, ya'ni nusxalashni boshlaydi, imitatsiya, taqlid qilishni boshlaydi. Taqlid qiladi, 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 qiladi va shunday jarayonga yetadiki, shunday davrga yetadiki, hamma to'yadi bu narsadan. Voy dot deydi. Shu bilan bu narsa bu trend o'ladi va yangi trend chiqadi. Oddiy misol, 20 yil oldin g'arb davlatlarida 20 yil oldin ilm fan avjiga chiqqan. Ya'ni ilm fan degani qaysi ilm fan? Pop science, ya'ni ommaviy ilm fan, osonlashtirilgan. Bu demak, ensiklopediyamda ommaviy ilm fan qidiman. Mana shu 20 yil oldin har davlatlarda avjiga chiqqan. Qayerga qaramak, barchasi mana shunda ilmiy kontentlar qilishgan, tarqatgan va mana hozir o'ldi bu narsa, boshqa narsaga ham o'tib ketishdi. Xuddi shunday mana hazillarga Vine deyapsiz. Vine o'zi har davlatlarda o'lib bo'lgan. Vine'lar o'lganiga 5-6 yil bo'ldi, to'g'rimi? O'zbekistonga endi mana yetib kelibdi. Mana shu hozir g'arb davlatlarida nima avjiga chiqqan? Podkastlar. Ya'ni qarang, hamisha trend o'zgaraveradi. Nima noyob bo'lsa, mana shunga trend bo'ladi. Odamlar mana shunga qiziqadi. Yana zerikadi. Zerikkandan keyin yangi noyob narsa chiqadi. Va shu hamisha qaytarilaveradi. Ya'ni hozir mana shunday periodtamiz, mana shu bachkanalik, hozir noyoblik, hamma qiziqyapti, hamma taqlid qilyapti, lekin kelajakda bu narsa o'ladi. 5-6 yildan keyin O'zbekistonda qolmaydi bu narsa, chunki hamma zerikadi. Hozir bu noyob, hiring-hiring kulib qo'yadi, ertasi kech ko'rishadi, lekin 10 yildan keyin odam zerikadi bu narsadan. Yangi narsaga o'tadi. Lekin men hozir bu video noto'g'ri, bunday qilish kerak emas demoqchi emasman. Yo'q, oppozitsiya bo'lish kerak. Mana xuddi shu men oppozitsiya bo'lyapman. Fundamental dindorlarga qarshi, xuddi shuni singari mana bu ham oppozitsiya bo'lyapti ekan. Mana shunday saviyasiz tashkana kontentlarga oppozitsiya bo'lish kerak. Sog'lom raqobatchilik bo'lish kerak. Lekin bunday chiqib olib, o'ta qattiq qoralash ham noto'g'ri. Shunchalik jamiyat qurmoqchi ekansiz, nimaga bo'lmasam chiqmaysizlar, prezidentni o'tarmaysizlar. Nimaga O'zbekistonni mana dunyoviy davlat sifatida qoldiryapsizlar? Axir Mirziyoyevga odamlar ovoz berishyapti-ku. Mirziyoyev hech qachon, menga bu yil ovoz bersanglar, men O'zbekistonni monarxiyaga va shariatga qaytaraman demagan-ku hech qaysi prezidentning chiqishida. Hamisha dunyoviylikni targ'ib qilib kelgan. O'zingizlar ovoz beryapsizlar, mana O'zbekiston dunyoviy davlat sifatida qolyapti. Ya'ni bunga o'zingizlar aybdorsizlar, o'zingizlar ovoz beryapsizlar. O'zingizlar dunyoviy davlatni tanlab turib, mana endi diniy tushunchalarni tiqishingiz noto'g'ri. To'g'ri, oppozitsiya sifatida to'g'ri, ya'ni mana shu oppozitsiya o'sib keyinchalik mana kim biladi kelajakda O'zbekiston shariatiga qaytsa, kim biladi. Lekin hali beri bu qandaydir katta oppozitsiya darajasiga yetib bormasdan bunday qoralab chiqishingiz menimcha noto'g'ri. Albattaki bugungi videoda aytgan barcha gaplarim bu mening shaxsiy fikrim, shuning uchun iltimos meni noto'g'ri tushunmang. Shunchaki aytmoqchimanki, men bunday odamlar nima demang, bo'ladi va sizning bu videolaringizdan unchalik katta foyda bo'lmaydi. Bo'lish kerak, to'g'ri, bunday videolar bo'lish kerak, bo'lmas kerak emas demayapman va ko'p joylarda men siz bilan qo'shilaman. Lekin umumiy jihatda ikkita ishda sizda muammoingizni ko'ryapman. Siz buni propaganda deyapsiz, ya'ni ular aniq bilgan holda bir maqsad bilan mana shu vaynerlar qilyapti deyapsiz. Buni o'zi muammo. Ikkinchisi, ta'limni unutib qo'yapsiz. Ularning barchasiga ayib ta'lim yo'ldiki. Mana shu ta'lim bo'lganda qanday muammolar bo'lmas edi. Endi muammo baribir bo'ladi, lekin bu darajada bo'lmas edi. To'g'risi, men vaynerlar O'zbekistonda borligini bilmagan edim. Yana hozir ko'rdim, 10 million prosmotrli vaynerlar bor ekan. Meni tushunchamda vaynerlar uje o'lib bo'lgan, yo'qolib ketgan bu narsa. Uje eski tushuncha vaynerlar. Lekin mana O'zbekistonda endi avjiga chiqibdi. Ajoyib. Bu degani mana bo'ladi yaqinda. Bir chekish oddiy hol. Chunki bu narsalar odatiy hol. Vahima qilmaslikni o'zi g'alati. Mening imonim kuchli. Propagandaga berilmayman. Bitta meni prosmotrim hech nimani hal qilmaydi. Bir kun kelib o'zimizni oiladan shunaqa illat chiqsa nima bo'ladi? Aytgandek bo'ldi, klise. Mana shu bola noto'g'ri bo'lib chiqdi. Krasavchik odam rost bo'lib chiqdi. Zo'r. Молодец, кстати, video montaj gap yo'q. Biroz muammolar bor, ozgina chalkash, u yerdan bu yerdan tog'dan bog'dan kelgansiz, lekin umuman padachi zo'r. Mazza qilyapman. Shunchaki kulgili. Vahima qilmaslikni o'zi g'alati. Men ham sal katta bo'lay ko'rasiz. Men ham yigitim bo'ladi.
Mana ham 6 sinfga o'tay, ko'rasiz. Bu oddiy hol-ku. Nima bo'lyapti o'zi? Ishlama. Bu oddiy hol-ku. Videoni shu joyda yakunlar ekanmiz. Mavzuyimiz qahramonlari, blogerlarimizga bir og'iz gapim bor. Siz hozir topayotgan pulingiz va mansabingizni to'g'ri yo'l bilan ham topa olardingiz. Lekin siz shu paytgacha qanaqa mansab? Mansab haqida gap yo'q, bu yerda. Ishni tarqatish va uni normallashtirish orqali bunga erishdingiz. Bilib yoki bilmasdan. Shuning uchun hozir tavba bilmasdan. To'xtatishingizni iltimos qilaman. To'xtating va auditoriyangizdan uzr so'rang. Uzr so'rashdan hech qachon uyalish kerak emas. To'g'ri yo'lga qadam qo'yayotgan odamning ustidan faqatgina devorni teskari tarafdagilar kulishadi. Siz gap shundaki, sizning tushunchangiz bo'yicha ular qilayotgan ish noto'g'ri. Lekin rivojlanish uchun boshqa nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, ular qilayotgan ishlar to'g'ri bo'lishi mumkin. Men hozir ular qilayotgan ish to'g'ri demoqchi emasman. Men aytmoqchimanki, siz shunchaki hozir o'zingizning diniy tushunchangizga asoslangan holda fikr yuritayapsiz va xulosa qilyapsiz buni noto'g'ri deb. Qizlar bilan chiqib, lekin dunyoviy qarashdan qaraydigan bo'lsak, dunyoviy nuqtai nazardan ayollarga ozodlik berish, ya'ni mana shunday qul sifatida o'zini to'sib olib, umuman qandaydir mulk sifatida bo'lmasligi mana shu dunyoviy tushuncha. To'g'ri, ular mana o'ta bachkana darajaga olib kelishdi buni. Hali ham g'arb davlatlaridagi bachkana darajada emas, lekin baribir. Lekin haqqingiz yo'q. Umumiy jihatdan olib qaraydigan bo'lsak. Yana bir bor aytayapman, videoga qo'shilaman, muallif malajet. Ko'p fikrlarga qo'shilaman. Lekin mana shu o'zini diniy tarafini rost deb, ya'ni faqatgina yagona haq yo'q deb chiqishini noto'g'ri deb hisoblayman. O'zbekiston diniy jamiyati emas. Haq bo'lib rasman shunday emas. Qarayotgan fahsh gaplarni yoki amallarni normallashtirayotgan videolaringizni ko'rib, like bosib, boshqalar bilan ulashayotgan odamlar ham bilishadi bu yaxshi narsa emasligini. Bilishmaydi ham deylu, lekin siz o'zingizni oxiratingiz uchun, oxiratda hali million like va prosmotrlar uchun javob bermasligingiz uchun tavba qiling. Kuzatuvchilar esa iltimos, boykot va yaxshi kontent qilishni rolini kichkina deb o'ylamang. Mas'uliyat tarqoqligiga tushib qolmang. Boykot orqali qizlarning videosida olib chiqayotgan, fahsh ishlarni normallashtirayotgan, nikohsiz sevishib yurishini trendlashtirayotgan blogerlarga va umumiy xalqqa bu narsa oddiy hol emas ekanligini eslatib qo'ying. Bitta dona odam bo'lsa ham bu narsadan keyin o'zgaradi yoki boshqa odamni o'zgarishiga sababchi bo'ladigan umiddaman. Barakallohu fikum. Assalomu alaykum. Zo'r. Mana shu oxiriga xulosasi ham qo'shilaman. Har bir odamning fikri asosli, ya'ni nujno. Kerak, har bir odamning fikri kerak bu masalada va to'g'ri boykot qiling, yangi ma'lumot, yangi videolar qiling o'zingiz. Kommentariy yozing, like qo'ying, dislike qo'ying. Ularning barchasi albatta ki mana shu umumiy tizimga, umumiy strukturaga ta'sir qiladi. Ijobiy jihatdan yoki salbiy jihatdan. To'g'ri, 100% qo'shilaman. Xo'sh, umuman endi xulosa qiladigan bo'lsak, malajets, video menga yoqdi, faqatgina bir nechta shu muammolari bo'ldi xolos. Umuman olganda qo'shilaman. Lekin yana bir bor qaytarib o'taman, zamon rivojlanishiga bu narsalar kerak. Bunday rivojlanishsiz, ya'ni bunday bachkana yoki shu faqshga chaqiradigan videolarsiz, siz nima yaxshi, nima yomonligini ham tushunmay qolishingiz mumkin ba'zi bir hollarda. Va endi mana LGBT haqida aytib o'tdingiz, feminizm haqida aytib o'tdingiz. Avvalambor mana shu feminizm borligi sababli, feminizm tushunchasi endi bugungi kundagi feminizmni aytmayman, o'zi umuman olganda feminizmning mana shu sof ma'nosidan qaraydigan bo'lsak, aynan feminizm sababli ayollar bugungi kunda mulk sifatida ko'rinmaydi. O'z bir chiroyli bilasiz, qadimda ayollarning o'rni nima bo'lgan? Aynan feminizm sababli bugungi kunda ayollar bemalol ko'chada yura oladi. Aynan feminizm sababli ayollar bemalol o'ziga yigit tanla oladi. Aynan feminizm sababli ayollar ta'lim olish huquqiga ega va hokazo. Lekin siz deyapti feminizmni yomon qilib ko'rsatyapsiz. Hayronman nimaga? LGBT mavzusiga umuman o'tmayman, mayli, o'zi video bu haqida emas, tushunarli. Va endi mana siz boykot deyapsiz, bunday boykot bilan siz hech narsaga erisha olmaysiz. Shunchalik, agar diniy tarzda endi bu narsani qilmoqchi ekansiz, jamiyatga chiqing, ya'ni shu hokimiyat darajasiga chiqing. Ko'rsatinglar boykotinglar, yoqmayapti bizga, yig'ishtirding. Mana Rossiyada misol uchun LGBT tushunchasi mana Rossiyada jamiyat barqarorligiga zid ekan. Nima qilishdi? Barcha LGBTni noqonuniy qo'yishdi. Avvallari 2 yil oldin LGBT Rossiyada mumkin bo'lgan. Ya'ni siz LGBT faoli bo'lishingiz mumkin bo'lgan. Faqatgina bu haqda baqirishingiz mumkin bo'lmagan xolos. Lekin LGBT bo'lsangiz, bu ishni qilsangiz muammo bo'lmagan. Ya'ni endi bu noqonuniy bo'ldi. Ya'ni Rossiyada endi LGBT bo'lish ham noqonuniy. Ya'ni kimgadir men shu geyman desangiz bo'ldi, turmaga kirib ketasiz. Xuddi shuni singari. Jamiyat darajasiga, ya'ni kechirasiz, hokimiyat darajasiga chiqing. Bo'ldi. Siz o'ylaysizki, hokimiyat buni ko'rmayaptimi? Bir chiroyli ko'rib turibdi hammasini. Lekin hech kim hech narsa demayapti, chunki bu
mana dunyoviy tushunchalarga zid emas. Shunaqa gaplar. Ay, videoni shu joygacha ko'rganingiz uchun rahmat. O'zbek tilida muammolar bo'lgan bilaman, ming bor uzr, mening o'zbek tilim yaxshi emas, tomoshabinlar biladi. Va iltimos yana bir bor qaytaraman, bu mening subyektiv fikrim, ya'ni meni qandaydir umumjahon haqiqatda gapiryapti deb tushunmaylar. Fikr mulohazani so'radi, mana men fikr mulohazamni bildirdim. Videoni yana bir bor qaytarib o'taman, shu joygacha ko'rganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, tinch bo'ling.